Bo'ldi. Avvalambor, Yeah. assalomu alaykum, hurmatli bugungi seminar trening ishtirokchilari. Barchangizga shunday qiziqish bildirib ishtirok etayotganligingiz uchun rahmat. Biz alohida o'zim nomimdan, universitet nomidan bugungi seminar treningimizning eng muhim ishtirokchisi bizning o'sha mentorimiz Rahmatjon aka Sobirovga o'zimni chuqur minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Shunaqa g'oya bilan chiqib qo'llab-quvvatlaganlari uchun. Ma'lumki, Rahmatjon aka Kanada, Yevropa va O'zbekistonning qator yetakchi universitetlarida tahsil olganlar, ayni paytda Toronto shahri, ya'ni Kanadada huquqshunoslik va tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan Sobirov Law Firm biznes immigratsiya bo'yicha yuridik firmasining boshqaruvchisi, advokati va Immigration Shop online platformasining ta'sischilaridan biri hisoblanadilar. Rahmatjon aka, agar ruxsat bersangiz, so'z navbatini sizga bersam, man barcha seminar trening ishtirokchilariga muloqotga, ochiq muloqotga jalb qilib qolaman. Chunki bizning muloqotimiz aynan sizning savol javobingiz asosida tashkil etilgan. Avvalo, Rahmatjon aka, o'zi ish faoliyatingiz haqida, o'zingiz haqida ozgina ma'lumot bersangiz. Chunki biz sizni nafaqat huquqshunos sifatida ma'lum miqdorda, balkim Facebook'ta alohida bloger sifatida ham taniymiz. Judayam ko'p bizga savollar bilan murojaat qilishdi. Nima mavzuda bahslanadi, nima masalalar yoritiladi? Va so'z navbati sizga. Yana bir bor o'zimni chuqur minnatdorchiligimni bildirmoqchiman, Rahmatjon aka. Katta rahmat Dildoraxon, universitet tashkilotchilariga, aynan sizga shaxsan men ham rahmat aytaman, chunki bu narsani tashkillashtirish va umuman koordinatsiya qilish ancha qiyin masala. Yana sizni bundan tashqari ko'plab vazifalaringiz, ishlaringiz bor. Katta rahmat. Endi aziz do'stlar, ayniqsa Toshkent Davlat Universitetining talabalari, hamkasblar, sizlarni yana haligi g'oyibona virtual ko'rishib turganimizdan juda xursandman. 2019 yil Toshkent Davlat Universitetida soat adashmasam soat 6'dan 12'gacha suhbat qilganmiz, kechqurun 12'gacha. Shuning uchun bizda hozir soat 4 ertalab, sahar kun endi boshlanadi. O'shanda man o'ylagandim, qanday qilib shu talabalarni menga vaqt ajratib soat 12 birgacha o'tirganlarini qanday qilib oqlasam dedimda, aytdim mayli, bo'lmasa man endi ko'proq haligi ertaroq boshlayman, soat 2 sizlarda kunduzi, sizlarga qulayroq bo'lsin deb. Hamkasblar juda xursandman sizlar ko'rib turganimizdan. Endi bugungi mavzumizda texnik nosozliklar bo'lishi mumkin. Uzilib qolsak yana shu joyga to'planamiz. Dildoraxon, balki buni tasdiqlaysizlar. Chunki internet bu nimada stabil emas, uzilib qolishlar bo'lishi mumkin. Va aytganimdek, dialog tarzida o'tkazsak, man ozgina vaqtlaringizni olaman, yarim soatcha vaqtingizni olaman, prezentatsiya qilaman. Undan keyin sizlardan o'rganadigan narsalarim ham bor, sizlardan oladigan savollarim bor. Bajonidil javob beraman. Bugungi mavzumiz hozir, aziz do'stlar, bugungi mavzumiz endi matn inglizchada bo'ladi, uzr, lekin o'zbekchada tushuntiraman. Sizni advokat sifatida yoki advokat sifatida emas, kelajagingiz haqida. Balki advokat bo'lasiz yoki qaror qilasizki, advokatura yoki huquq sohasi siz uchun emas. Ya'ni bu normal bir holat. Yuridik universitetga kirganda yoki yuridik fakultetga kirgandan keyin albattaki huquqshunos bo'lish shart degan bir hayot quroli, hayot qoidasi yo'q. Shuning uchun men bu yerda Your future as a lawyer or not in the new normal. New normal deganimiz yangi erada, ya'ni Covid'dan keyingi hayot qanday bo'ladi? Chunki bilasizlarki, o'zgarishlar, masalan, G'arbda yoki rivojlangan davlatlarda bo'lsa, baribir ham o'sha to'lqinlar, o'zgarish to'lqinlari bizni yurtimizga ham yetib keladi. Ertami, kechmi yetib keladi. Shuning uchun siz bugun birinchi kursdirsiz, ikkinchi, uchinchi, qaysi kursda bo'lishingizdan qat'iy nazar, yangi yashash tarziga, yangi bir nimaga tayyor bo'lishimiz kerak. Shu haqida Dildoraxon aytganlarida qisqacha o'zim haqimda aytib o'taman. Bu prezentatsiya aslida sizlar haqingizda, men haqimda emas. Mani ismim Rahmatjon Sobirov. Endi Kanadada Rahmatjon deyishlari haligi tillari sinib ketadi, shuning uchun Rahmat Sobirov deb yo'lga chiqqanman. Rahmatjon deb atashlari juda qiyin ularni. Man ko'proq huquq sohasi, aviatsiya, aerokosmik huquq, texnologiya, ya'ni yuridik sohadagi texnologiyalar, ishimizni, kasbimizni kelajagi haqida,
va xalqaro hayot va immigratsiya haqida o'zimni nima deydi qiziqishlarimni bir joyga olib kelsam mana shu sohalarda bo'ladi. Hozir Torontoda yashayman, mana yaqin 15 yil 16 yil bo'ladi Torontoda yashayotganligimga. Shuning uchun ham O'zbekiston huquqiy sistemasi, ham Anglo-Sakson huquqiy sistemasi Kanadani taqqoslashga imkon topganman. Shuning uchun sizlarga bajonidil bu narsada yo'l yo'riq ko'rsatishim mumkin. Hayotimni hozir muvaffaqiyatlarini o'ylasam 80%ga menimcha yaxshi bir turmush o'rtoq yoki yaxshi bir ota bo'lishga harakat qilyapman. Ikkita farzandim bor. Ayni paytda 70%ga muvaffaqiyatli deb hisoblagan soham bu o'zimizni yuridik firmamizni ochganmiz 2012-yil. Kanada'da advokat bo'lganimizdan keyin o'zim va turmush o'rtog'im bilan birga ochganmiz. Aynan turmush o'rtog'im Toshkent Davlat Yuridik Universitetini bitiruvchisi. Shuning uchun birinchi O'zbekistondagi leksiyam albatta Toshkent Davlat Universitetiga bo'lish yuridik universitetiga bo'lish kerak edi, bo'lmasa oilaviy nima qaror boshqacha bo'lardi. Shuning uchun keyin 50%ga muvaffaqiyatli deb qaragan soham bu legal tech, ya'ni yuridik texnologiyalar, kelajakda yuridik sohaga yordam beradigan, advokatlarga, sizlarga yordam beradigan legal techni izlanishidaman va yana 40%ga muvaffaqiyatli desam bo'ladi. Bu va o'rganyapman, tadbirkorlik, davlatlarni konsultatsiya qilish, har xil davlatlar vazirliklari bilan ishlayman. Ayniqsa aviatsiya va aerokosmik sohada, huquq sohasida, o'sha industriya sohasida konsultatsiya berib turaman va Dildoraxon aytib o'tganlaridek, ba'zi huquqiy mavzularda Facebook orqali, ijtimoiy tarmoq orqali o'zimni fikrlarimni yozib bildirib turaman. Bugungi tanishtiruv leksiyamiz nima haqida bo'ladi va kelajakdagi leksiyalarimiz xudo xolasa nima haqida bo'ladi, shuni aytmoqchiman. 5 ta katta mavzuni qo'lga olmoqchimiz. 1. Bu oddiy savol. Diplomni olganingizdan keyin kim bo'lasiz, nima qilasiz? Diplomni olganingizdan keyin haqiqatda hali ham siz huquq sohasida bo'lmoqchimisiz? Agar huquq sohasida bo'lmasangiz, qaysi sohaga kirishingiz mumkin? Va hokazo, shular haqida bo'ladi. Haqiqatda siz nima deydi? Huquqqa bo'lgan muhabbatingiz, nimangiz, ishtiyoqingiz so'nmadimi? Mana shu haqida birinchi. Bugungi mavzumiz shu aslida. Ikkinchisi xalqaro yuridik praktika. Ya'ni siz xalqaro doirada qanday ishlay olasiz? Agar huquqda qolaman, hayotimni butun huquq bilan bog'layman desangiz, qanday qilib xalqaro miqyosga chiqa olasiz? Va bunga biz haligi ruslar aytganda trezvi qaraymiz, haligi hushyor qaraymiz. Chunki yuridik xalqaro yuridik praktika deganda odamlar juda ko'p bir haligi orzu havaslar bo'ldi, dunyoni o'zgartirib tashlayman, hozir xalqaro sudda ishlayman, men nima bo'laman deb orzu, romantik orzular qilishadi, lekin ba'zan mana o'zimda hayotimda bo'lgan ba'zan haligi nima deydi razochirovanie, ya'ni kutganimdek bo'lmaganda, shu haqida ham gaplashamiz. 3-chi mavzu need for speed in the lawyer's career deb yozdim. Bu sizning yuridik sizdek insonlarning yuridik karyerasida qanchalik tezlik muhim. Ya'ni siz qanchalik tez adaptatsiya qilishingiz kerak, ko'nikma hosil qilishingiz kerak. Bu haqida bo'ladi. Qanchalik tez o'rgana olasiz, qanchalik uzoqni ko'ra olasiz yuridik karyerangizni. Va 4-chi mavzu bu marketingga bog'liq bo'ladi. Aynan yuridik sohada yuridik xizmatlarning marketingi. Bunda men flywheel, ya'ni bir endi o'zbekcha qilib eng yaqin o'xshatish nima bo'lardi? Flywheel degani bu tegirmon toshi degan ma'noda, og'ir tosh aylantirish qiyin marketing misolida, lekin aylantirganingizdan keyin tezlik oshadi. Bu marketing mavzumiz bo'ladi. Xudo xolasa har oy bitta shunaqa leksiya qilishni, sizlar bilan uchrashishni orzu qilib turibman. Agar nasib qilsa, shu har oy bir marta uchrashamiz va har bir mavzuni batafsil qo'lga olamiz. Endi bu yerda ko'rdilaringiz, 4 ta mavzuni aytdim. 5-chi mavzu nima, Rahmat aka desangiz, 5-chi mavzu hammamizni qiziqtirgan, sizlarni ham qiziqtirgan chet elda yuridik sohada o'qish.
magistratura bo'lishi mumkin yoki boshqa bir malaka oshirish nimasi bo'lishi mumkin. Yuridik nima uchun men shu savolga javob berishga harakat qilaman? Nega siz yuridik sohada agar o'sha shu sohada karyera qilmoqchi bo'lsangiz, nega siz chet elda o'qishingiz kerak? Mana shu mavzuni qo'lga olamiz. Argumentlar bo'ladi, o'qish kerak, o'qimaslik kerak, umuman kerak emas degan mavzular bo'ladi. Shu sizlar bilan bahslashamiz. Mavzumuzni boshida agar ruxsat bersalaringiz, men bugungi leksiyamizni, ya'ni diplom olganimizdan keyin nima qilamiz degan savolga javob berishdi. Mana shu 6 ta kitob, ya'ni 2 ta kitob to'plamidan boshlamoqchiman. Agar bilsaydim, men masalan 1-chi kursda yoki endi bu kitoblar ancha kech chiqqan bo'lishi mumkin, lekin orqaga qaytish imkoni bo'lganda edi. Men yuridik karyeramni boshlashimdan oldin, yuridik firmani ochishdan oldin men albatta mana shu 2 ta to'plamni o'qigan bo'lardim. Bu masalan 1-chi to'plam nimani taqdim qiladi? 1-chi to'plam bu yuridik xizmatingizni xuddi Amazondek, xuddi Googledek, xuddi Airbnb degan tashkilotda yoki Uber degan dunyoning mashhur kompaniyalaridek yurg'izish haqida bo'ladi. Va zamonamizni shunaqa vaziyatda turibmizki, hozir hamma boshqa sohalarda insonlar, boshqa yuridik bo'lmagan sohalarda juda yaxshi xizmat olishyapti. Lekin yuridik xizmat industriyasiga kirsangiz, boshqa sohalarga nisbatan juda sekin haligi klientga yoki mijozingizga xizmat qiladigan yuridik xizmat sotayotganingizda juda arxaik, ya'ni eski tamoyillar bilan yo'lga chiqyapmiz. Afsuski, insonlar boshqa sohada xizmat olib o'rganib qolganligi uchun sizdan ham kelajak advokatlardan yoki huquqshunoslardan xalq va mijozlaringiz xuddi Amazondek xizmat qilishni talab qiladi. Va bunga siz qanday tayyor bo'lishingiz kerak? Mana shu 1-chi to'plam haqida. 2-chi to'plam esa ko'proq mana bu yerda haligi oshqovoq deydi, endi qovoq deyshadi Toshkentda. Oshqovoq deymiz biz o'zimizni oilamizni. Oshqovoq o'stirish prinsipini fermerlarni oshqovoq o'stirish prinsipini qanday qilib biznesga qo'llashimiz mumkin. Shu haqida Mike Mikalovich degan avtorning kitobi. Men umid qilaman, men hozir asahi.uz kompaniyasining nimasi asoschisi Firuz Allayev bilan mana shu kitoblardan birini tarjima qilishni so'rayman, xudo xolasa. U yaqin do'stimiz. Agar shu kitoblar o'zbek tiliga tarjima qilinsa va ma'nosi o'zgarmasa, juda yaxshi bo'lardi yuridik sohaga ham va boshqa sohalarga ham. Qisqacha qilib aytganda, siz bilasizlar, dunyoda haligi balki internetda ko'rgandirsizlar, haligi katta 1 tonnalik oshqovoqlar bor. Haligi qanday o'stirishadi deb so'rashingiz mumkin. Bu 1 tonna oshqovoq qanday o'sgan? Dehqonchilik zo'r ekanda, mana Amerika, Kanada tomonlarida aynan oshqovoqning kattaligi bo'yicha musobaqalar bo'ladi. Inson o'sha fermer 1 yil yoki undan ham ko'p bitta oshqovoqni parvarish qiladi va shunaqangi katta darajada oshqovoq bo'ladiki, uni traktorda olib kelishadi, bitta katta traktor bitta oshqovoqni ko'tarib keladi. Mana shu biznesga qo'llasak shu prinsipni qanday qilib biz biznesimizni shunday katta qilishimiz mumkin? Bitta biznesda olgan misolida shu haqida nima, kim vaqtimizni tejash haqida ham bo'ladi, Clockwork degan kitobi. Va daromad topish, albatta yuridik sohaga kirmoqchi bo'lsangiz, siz haligi not for profit nodavlat tashkilotga ham kirishingiz mumkin, agar maqsadingiz shu bo'lsa bemalol nodavlat tashkilotlarida ishlashingiz mumkin, yoki siz aslida advokatlar ko'pchiligi daromad olish maqsadida va tijoriy bir tashkilotdir advokatlar firmasi. Bilmadim, O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha bu tijoriy tashkilotmi, uni esimda yo'q, lekin bizni g'arb davlatlarida bu tijoriy foyda ko'zlagan bir tashkilotdir. Shuning uchun bu kitoblardan birida Profit First degan kitobda, ya'ni daromadni birinchi qo'yishingiz kerak degan kitobda shuni bahs qilaman. Mana shu kitoblarni xudo xolasa men yozda agar Toshkentga borish nasib qilsa, albatta universitetga taqdim qilish niyatim bor, chunki bu advokatlarimiz uchun, hamkasblarimiz uchun juda foydali bo'ladi. Endi 1-chi sessiyamiz, diplom olganingizdan keyin nima qilamiz degan g'am tushadi odamga.
Masalan, menga bu ham adashmasam 3-chi kursda diplomatiyada o'qiyotganimda xalqaro huquq fakultetida 3-chi kursida 5 yillik o'qishimiz bo'lgan o'shanda nima qilaman men yuridik sohada qanday qilib nima o'zimni rivojlantiraman, nimalar qilishim kerak, umuman hech narsa bilmasdim. Mana yillar o'tib, taxminan menimcha 20 yildan 20 yilga yaqin vaqt o'tgandan keyin hozir tushunyapmanki, qaniydi menga oldin tajribali advokatlar bir yo'l-yo'liq ko'rsatganda edi, men ba'zi qarorlarimni boshqacha olgan bo'lardim deb xulosa qilaman. Shuning uchun biz bu bo'limda, bu sessiyani, birinchi uchrashuvimizni aynan shu sohaga, shu savolga bag'ishlaymiz. Diplom olganimizdan keyin nima qilishimiz mumkin? Maqsadimiz sizni xayolingizda, sizni miyangizda bir savolni uyg'otish. O'zi nima uchun yuridik fakultetga kirdim? O'zi menga to'g'ri keladimi yuridik soha, huquqshunos sohasi va hokazo degan va hokazo savollarni uyg'otish maqsadim. Shuning uchun ko'proq savol bo'ladi bu yerda, bu yerda fikr bildirishim ancha kamroq bo'ladi. Buni men qaysi kitobga asoslanib nima qilyapman? Bu Clayton Christensen'da juda mashhur bir avtor. Bu avtorni Amazon'da nimasi ham o'qiydi, Jeff Bezos ham o'qiydi, Google'da Google'ni tashkil qilgan insonlar ham o'qiydi. Innovators Dilemma degan kitobi mashhur. Bill Gates ham o'qiydi buni kitoblarini. O'zi Harvard Business maktabida, Harvard Business School'da professor bo'lib ishlagan. Shuni kitobi juda qiziq bir kitobi bor. How will you measure your life? Ya'ni hayotingizni qanday qilib o'lchaysiz degan bir mavzuda, juda chuqur bir mavzu. Shu haqida, shunga tayangan holda men nima qilaman? Bu sessiyani olib boraman. Endi meni fikrim bo'yicha uchta katta yo'nalish bo'ladi siz diplomingizni olganingizdan keyin. Diplom qo'lda, ballaringiz ham zo'r va baholaringiz ham deylik 4, 5, balki undan ham yuqori, hammasi 5 bo'lishi mumkin, qizil diplom bo'lishi mumkin. Nima qilishingiz mumkin? Uchta katta yo'nalish bor. Har bir yo'nalishni albatta boshqa kichikroq yo'nalishlari bor. Birinchisi ishlash, ya'ni u diplomda oldik, endi diplomda amaliyotda qo'llashimiz kerak. Ishlash va nima yaratishni, ya'ni inson qo'li bilan yaratiladigan narsalarni, masalan, biznes bo'lishi mumkin, o'zingiz karyerangiz bo'lishi mumkin, shularni yaratishni boshlash. Bu yo'nalish bo'yicha siz yoki xususiy sektorga kirishingiz mumkin. Xususiy sektor hozir juda mashhur nima bo'yicha. O'zbekistonda ham juda mashhur hamkasblarimiz ham juda qiziqishadi xususiy sektor, balki oyligidan, balki prestijidan kelib chiqqan holda. Ijtimoiy sektorga kirishingiz mumkin, davlat organlariga, tashqi ishlar vazirligiga yoki umuman nima deydi, shu xalqqa xizmat qiluvchi mansablarda ishlashingiz mumkin, akademiyada ishlashingiz mumkin, ya'ni dars beraman, men o'zimni bilimimni ko'proq boshqalar bilan baham ko'rishni istayman desangiz, akademiyaga kirishingiz mumkin. Masalan, Dildoraxon bu tashkilot, bu sessiyani tashkil qilgan Dildoraxon karyerasini qarasangiz, akademiyaga, mana hozir bo'lsa universitetni boshqaruviga, bu ham akademik karyera hisoblanadi. Va oxirgi bir yo'nalish bu xalqaro huquq sohasi yoki xalqaro tashkilotlar sohasi bo'lishi mumkin. Bu birinchi katta yo'nalish. Ikkinchisi, biz hammamiz tan olishimiz kerak, hayotda hamma narsa bo'ladi, huquqni tashlab boshqa hayot qurish. Bu ham normal holat. Meni Kanadadagi kursdoshlarim orasida bitta voqeani aytib bermoqchiman. 2008 yil men qaytadan yuridik fakultetga kirishga majbur bo'ldim, chunki Kanadadan tashqarisida olgan diplomlarim qabul bo'lmadi. Bu yerda aslan anglosakson sistema bo'lganligi uchun qabul bo'lmadi. Shuning uchun hozir uzr, kimnidir til nimasini gap qo'yishim kerak bo'ladi. Okay. Manda qilib. Okay. Hozir. Endi huquqni tashlab boshqa hayot qurish mavzusida to'xtalgandik.
Mana bir kursdoshim bo'lardi, ismi Greg. 2008-yil o'qishga kirganmiz birga Kanadani Ottawa universiteti huquq fakulteti. 2008-yildan 2009-yilgacha bir kurs birga o'qidik. U inson juda sinfni bizda endi reytinglar birinchi, ya'ni top of the class deydi, birinchi. Ya'ni butun birinchi kursni ichidan birinchi talaba. Bitta kursda taxminan 300 ta 400 ta inson bor. O'shalardan birinchi bo'lgan inson kelasi yil kelsam o'qishga Greg yo'q, do'stimiz yo'q. Ha, nima bo'ldi? Qayerga uzr. Qayerga ketdi Greg? Nima bo'ldi u yigit? Juda perspektivli yigit edi va shuni ham aytib o'tishim kerak. Birinchi kursda birinchi bo'lgan talabani yuridik firmalar haligi ov qilib birinchi kursdanoq ish taklif qilishadi-da. Masalan aytishadiki, bizda yozda kelib ishlagan mana buncha oylik. İkinci kursdan keyin yana yozda kelgan mana buncha oylik deb jalb qilishadi birinchi kursdanoq. Chunki agar o'sha insonni birinchi kursdan ushlab qolmasa, u ikkinchi, uchinchi kurs bizda 3 yillik o'qish nimada huquq maktabida 3-chi yildan keyin u odam bozorda bo'lmaydi, ya'ni uni olish imkoni yo'q. O'shaning uchun birinchi kursdan nima qilishadi? Adashmasam o'shanda uni juda yaxshi talaba bo'lgani uchun, juda muvaffaqiyatli talaba bo'lgani uchun birinchi kursdan noq uje ish taklifi bo'lgan. Cho'ntagida ish taklifi bor. Diplomini olgandan keyin bemalol ishlayman degan bir xotirjamlik bor. Endi men keldim, yo'q, Greg ketgan. Men aytdim, nima bo'ldi? Keyin yozishdik. Aytdiki, Greg nima bo'ldi? Nima qilding? Desam, aytadiki, Rahmatjon dedi. Men butun hayotimda bunday qilib o'tkazishni xohlamayman dedi-da. Ya'ni advokat sifatida, chunki juda qattiq o'qish. Kuniga bizda taxminan 4 ta fan bo'ladi bir semestrda, 4 ta fan. Har bir fandan kuniga 100-150 varoqlik tekstni o'qib, analiz qilib, tahlil qilib yozish kerak bo'ladi. Har bir fandan 100-150 bo'lsa, taxminan 400-dan 600 varoqqacha o'qishingiz kerak bo'ladi va juda raqobat kuchli. U insonga Greg qanchalik muvaffaqiyatli bo'lmasin, u unga yoqmaydi bu hayot tarzi. Ha, xo'p, yoqmagan bo'lsa, hozir nima qilasan, kelajaging qanday bo'ladi desam, mana dedi, dadamni qo'l bilan nima deydi, mebel chiqaradigan bir kichkina zavodchasi bor, 3-4 ta odam ishlaydi, men mebel chiqaraman dedi. Qo'lim bilan ishlashni yaxshi ko'raman. Mana ko'rib turibsizki, qanchalik muvaffaqiyatli bo'lishingizdan qat'iy nazar, huquq sizga balki to'g'ri kelmasligi mumkin. Buni tan olish kerak va bundan qo'rqmaslik kerak. Shuning bu ikkinchi soha. Balki biznes qilarsiz, balki hayotingizni keyingi bosqichiga o'tarsiz, turmush qurarsiz, balki tadbirkorlik bilan shug'ullanarsiz. Huquqqa bog'liq bo'lmasligi ham normal holat. Uchinchisi, mana fikrimcha, ayniqsa O'zbekistonga nisbatan talabalar chet elda o'qigisi keladi. Ko'proq o'qish va chuqurroq kirish bu mavzuga. Masalan, magistratura, PhD, doktorantura, balki sal boshqa sohaga MBA-ga ketishingiz ham mumkin, chunki yuridik bilimni olgan inson ko'p sohalarda bu bilimini ishlatishi mumkin. Faqatgina huquq sohasiga cheklanmasdan. Yoki boshqa bir narsa qilishingiz mumkin, buni endi o'zingiz hal qilasiz. Mana shu 3 ta katta yo'nalishni ko'ryapman. Endi o'rtaga savol tashlasam, chunki zerikarli bo'lib qolishi mumkin. Masalan, har istalgan shu 3 ta sohadan, 3 ta yo'nalishdan biriga siz to'g'ri kelasizmi, yo'qmi? Agar qo'l ko'tarsangiz, men sizni nima qilardim, haligi nima dedim, chat ruxsat berardim sizda nima qilishga. Humoyun, masalan, marhamat, Humoyundan boshlaylik. Humoyun, alo. Okay, Humoyun, menimcha fikr bildirmoqchi bo'lganlar shu paytgacha eshitganlaringiz haqida fikr bildirmoqchi bo'lsangiz bemalol, chunki bu okay. Mana invite qilaman, kim ekan bu kishi? Mana Jamshidbekdan boshlaymiz. Okay, Jamshidbek, marhamat. Agar men to'g'ri qilgan bo'lsam, Jamshidbek gapira olishlari kerak. Hozir. Jamshidbek bo'ldi, mikrofoningiz yo'qmi, Jamshidbek? Mana so'radim Jamshidbekni. Unmute qilishini so'radim, lekin javob bermadi. Ha, Jamshidbek. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat.
Men mana shu aytib o'tgan 3ta yo'lingizdan 3-sini ma'qul ko'rgan bo'lardim. Aha. Nega? Chunki hozirgi bakalavrda bilimi bilan, bakalavrdagi daraja bilan o'ylayman, dunyo miqyosiga chiqish qiyin. Agar niyati endi dunyoga chiqish bo'lmasa, balki mumkindir, lekin men o'zimni rejalarim umuman xalqaro darajada yurist bo'lish. Shuning uchun ham bu sohaga yanada chuqurroq kirish kerak deb o'ylayman. Mana shu magistraturani xalqaro darajada o'qish kerak. Bu meni fikrim. Endi hammani rejasiga qarab deb o'ylayman. Doğru. Agar ruxsat berseniz Jamshidbek, aynan qaysi sohaga qiziqish bildiryapsiz? Hozirgi turgan joyingizdan, ya'ni hozirgi turgan vaziyatingizdan. Men hozirda business law yo'nalishidaman, Toshkent davlat yuridik universitetida. Umuman mana shu qimmatbaho qog'ozlar huquqi, agro huquq, korporativ huquq, umuman yo'nalishlarimiz shunga qaratilgan. O'zim ham qiziqqan sohalarim, fanlarim shular. Juda yaxshi. O'zi bu masalan ekonomika yoki agrar sektorda bir ish tajribangiz bo'lganmi? Chunki bu savolni berishdan maqsad hozir keyinroq bu haqida to'xtalib o'taman. Bironta backgroundingiz bormi bu sohalarda? Nega qiziqqansiz? Balki ota-onangiz shu sohadadir, balki. Ha, to'g'ri. Meni bobomlar, buvimlar shu agro sohada ancha biznes qilishgan. Umuman chorvachilik bilan, o'sha firma bilan biznes qilishgan. O'sha bizneslarda umuman yuridik jihatdan o'zim boshchilik bo'ladigan bo'lsam ham, nima deydi, o'zimni yuridik firma bo'lishini ham xohlardim, shu orqali boshqarib yordam tegishi. Uch tomonlama qiziqib qolganman bu sohalarga. Juda yaxshi. Jamshidbek, fikringiz uchun katta rahmat. Keyingi qo'l ko'targan Batirbek, agar aytgan bo'lsangiz, unmute qilib gapirishingiz mumkin. Oynalar bu, oynalar qo'yinglar. Sabab bo'ldi ketdi. Hozir Batir Hozir yana Batirbekni taklif qilaman, uzr. Batirbek, ana taklif bo'ldi, bemalol. Batırbek gaplaşışız mümkün. Nurmatov. Batır Nurmatov. Okey. Bu masa kingi okey. Kingi kol kütergen insan. Adaşmasam Yıldız Yıldız Xanlılar. Az top şey hareket kılıyor. Uzur. Yıldızxon, agar o'zingizni nimangizni unmute qilib gapirishingiz mumkin bemalol. Men chunki topolmayapman bu yerda. Assalomu alaykum Alaykum barchaga. assalom. Qadrli bizani eshitayotganlarga, sizga ham assalomu alaykum alohida. Hozirgi aytilib o'tirgan gaplarni hammasiga achi mumkinki, xalqaro darajada bilish bu yuristlarning asosiy vazifasi. Lekin menimcha O'zbekistonda advokatura sohasini rivojlantirish bo'yicha hozir izlanishlarni amalga oshiryapmiz. Ya'ni bu qanday, hali o'zim ham birinchi kurs talabasiman. Bundan oldin ham Samarqand viloyat yuridik kollejda o'qiganman va shu vaqtda ham bizani eng og'riqli nuqtamiz advokatlar faoliyati bo'yicha bo'lganligi uchun advokatlar umuman O'zbekistonda advokatlik faoliyatini amalga oshirish bo'yicha jahon reytinglarini ham ko'rib, shuning uchun ham sizda ham advokatlik o'sha korxonangiz bo'lganligi uchun hozir ma'ruzangizni Okay. Bu uchta yo'nalishdan qaysi biriga siz ko'proq moyilroq bo'lib turibsiz hozirda? Uchta yo'nalishdan xalqaro darajadagi advokat bo'lish asosan, chunki nimaga deganda eng masalan umuman davlatlar o'rtasidagi qanaqadir muammolar bo'lib qolgan vaziyatlarda ham xalqaro darajadagi advokatlar bu eng nima desam ekan kerakli va eng muhim advokatlar bo'la oladi. Agar o'sha siz kurs o'tgan adabiyotlarni ham ololdim, xudo xohlasa O'zbekistondan topishga harakat qilaman. O'shalarni ham o'qib chiqishga harakat qilamiz xudo xohlasa. Yaxshi Yulduzxon, bitta challenge tashlab qo'yaman fikrim uchun. Xalqaro darajada advokat bo'lish uchun oldin o'zingizni milliy, ya'ni mahalliy darajada poydevoringiz bo'lish kerakmi, yo'qmi? Bu haqida bahs qilamiz, xo'p?
Bol. Albatta kerak lekin. Ha? Bemalol. O'zingiz masalan har bir inson o'zining davlatining huquqiy faoliyatini bilmasdan umuman menimcha xalqaro darajadagi advokat bo'la olmaydi. Birinchi o'rinda o'zimizning huquqimiz, keyinchalik esa o'sha umuman xalqaro huquqni o'rgansak menimcha to'g'ri bo'ladi. Albatta. Juda yaxshi. Katta rahmat fikringiz uchun. Keyingi ishtirokchimizni taklif qilaman. Adashmasam, hozir Xursandbekni taklif qilaman, chunki u kishi keyingi ishtirokchi edilar. Xursandbek. Assalomu alaykum, rahmat aka. Va alaykum assalom. Siz bilan birinchi kursda uchrashganmiz. Men hozir 3-chi kursman. Ozgina qoldi. Aha. Xullas, yuqorida keltirib o'tirgan yo'nalishlardan men 3-chi yo'nalishni tanlab bo'lganman. Bu tanlashimga asosiy sabablardan biri yaqinda shu 2-chi kurs paytimiz karantin payti men uyga qaytib borgandan keyin bo'sh vaqt anchagina edi va men dasturlashni o'rgandim. Juda yaxshi. Qaysi tilni o'rgandingiz? Node.js. Node.js degan. Node.js, okay. Just JavaScript bitta framework hisoblanadi. Bu alohida dasturlashtirib shakllanib bo'lgan. Tak, keyin shunaqa fikr keldiki, ha, dasturchi ham bo'lishi mumkin va yurist ham bo'lishi mumkin. Ajoyib. Lekin o'shalarning ikkalasini bitta joyda tutashgan yeri ham bor, ya'ni kibir jinoyatlar. Juda yaxshi. Bu haqida to'xtalib o'tamiz. Juda yaxshi fikr bildirdingiz. Katta rahmat Xursandbek. Keyingi tezda boshqalarga ham so'z beraylik. Bu juda yaxshi mavzu, uje oldinga ketib qoldingiz, shuning uchun to'xtatyapman. Katta rahmat. Sherozbek Dodoyev. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum barchaga, rahmat aka, assalomu alaykum sizga ham, ustozlarimizga. Rahmat aka, siz Xursandbek aytganidek bizning universitetimizga tashrif buyurgansiz 2 yil oldin. Siz bilan o'sha universitetni aramizda, ya'ni kutubxonasida 4 soat davomida suhbat qilgandik, o'shanda siz nutq qilgandingiz. Bugungi uchrashuv uchun ham kattakon rahmat sizga. Endi mavzuga qaytadigan bo'lsak, men 3-chi yo'nalishni asosan tanlayman, ya'ni hozirgi kunda O'zbekistonda ta'lim sohasi juda ham boshqa davlatlarnikiga nisbatan anchada orqada qolib ketgan. Hozirgi kunda o'sha talabalarning huquqini himoya qilish masalasi O'zbekistonda ochiq qolmoqda. Mana shu soha bo'yicha men chet elda o'zimni bilimimni oshirib kelib, o'sha xalqaro darajada va O'zbekistonda o'sha ta'lim sohasini islohoti bo'yicha maqsad qilganman. Hozirgi kunda shu yo'nalishda ilmiy izlanish olib boryapman va 3-chi Renesans degan bir loyihada qatnashyapman. Rahmat aka, sizga bir taklifim bor edi. Agar qabul qilsangiz, mana shu Kanadadagi universitetlarni, oliy ta'lim muassasalarini, talabalarini dars jarayonlari metodikasini hamkorlikda shu O'zbekistonda mana shu ma'lum bir darajada hamkorlik orqali olib kirsak. Huquqiy ta'lim sohasidami? Umumiy ta'lim, hamma oliy ta'lim muassasasi umumiy. Yaxshi taklif, buni o'ylab ko'ramiz. Albatta Sherozbek, bu men Facebookdan aloqaga chiqsangiz, fikrlaringizni yozsangiz, men juda qiziqib qoldim. Siz aynan talabalar huquqi deganda nimani nazarda tutyapsiz? Bu student unionlarmi, haligi talabalarning profsoyuzlarinimi nazarda tutyapsiz yoki nimani nazarda tutyapsiz? Hozirgi kunda masalan O'zbekistondagi aksariyat oliy ta'lim muassasalariga qaraydigan bo'lsak, talabalarni huquqlari deyarli himoya qilinmaydi. Ya'ni universitetlar oliy ta'lim muassasasi qabul qilgan ichki tartib qoidalar, oliy ta'lim muassasasi qabul qilgan odob-axloq kodekslar asosan dekanatlar, asosan o'sha oliy ta'lim muassasalarini manfaatiga xizmat qiladi, talabalarni huquqlari deyarli himoya qilinmaydi. Ya'ni ichki har bir universitetning o'zining ichki tartib qoidalari bor, nimalari bor, lekin umumiy masalan O'zbekistonda hozir bu shunaqa bir sharoit yetib kelganki, talabalar kodeks qabul qilinishiga o'sha yetib kelgan. Lekin hali bu narsa amaliyotda realizatsiya qilinmayapti. To'g'ri, masalan talabalarni himoya qilamiz deb qaysidir tashkilotlar chiqadi, lekin asosan masalan baribir o'sha davlatni oliy ta'lim muassasalarini manfaatiga xizmat qiladi bu narsa.
Şunlar. Katta rahmat fikriniz uchun Sherozbek. Endi oxirgi tinglovchimiz, hamkasbimiz Boburshoh bilan suhbatlashamiz. Boburshoh, fikringizni bildirasizmi? Assalomu alaykum, avvalambor. Va alaykum assalom. Bu yuqorida ko'rsatilgan 3 yo'nalishdan men ham 3-chi yo'nalishni tanlagan bo'lardim. Sababi hozirgi kunda masalan O'zbekistonda bitta institut o'zimizni masalan Toshkent davlat yuridik universitetini oladigan bo'lsak, har yili o'zi super kontrakt bilan qo'shib hisoblaganda taxminan 1100-1200 ta talaba o'zi qabul qilinyapti. O'z navbatida bu talabalar o'rtasidagi konkurrensiyani kuchaytirib yuboradi. Ya'ni sifatli kadrga bo'lgan talab oshib ketishiga sabab bo'ladi. I bundan tashqari masalan kadrdan ustunlik jihat beradigan holat, ya'ni master degree'da, ya'ni magistratura darajasi, bundan tashqari masalan xalqaro o'sha mutaxassislik bo'yicha ko'nikmalar, ish faoliyati masalasi bu keyinchalik albatta muhim rollardan bittasini o'ynaydi. Bundan tashqari men o'zim xalqaro huquq qiyosli huquqshunoslik fakulteti 3-chi bosqich talabasiman. Shartnomalar hozirgi kunda masalan endi Toshkent shahar bo'yicha kompaniyalar shartnomalari endi rivojlanyapti. Shartnomalar bilan ishlash faoliyati, bundan tashqari korporativ nizolar bor. Ochiq qolayotgan eng muhimi masalan arbitraj sudlarida masalan davlat o'zining manfaatlarini himoya qilib sudlashadigan bo'lsa, xalqaro miqyosidagi advokatlar bilmayman bir barmoq bilan sanarli bo'lmasa dajri yo'qda. Buni orqasidan masalan Turkiya bilan bo'lgan Metaltek ishini o'zida O'zbekiston 40 million dollar yo'qotishini o'ziga sababchi bo'lyapti bir vaqtda o'zida. Shuning uchun ham xalqaro darajadagi yetuk mutaxassis kadrlar kerak bo'lganligi sababli ham albatta magistraturani imkoniyat bo'lsa xalqaro masalan ko'proq Angliya yoki Amerika davlatlarida o'qish afzalda bilaman. Bu mana shaxsiy fikrim albatta. Katta rahmat Boburshoh. Bu mavzuga ham qaytib kelamiz. Xudo xolisa 5-chi sessiyamiz bo'ladi. Endi aziz hamkasblar, davom etamiz. Chunki biroz uzayib ketdi, men yarim soat deganim, uzr, sal cho'zilib ketdim. Endi mana aytmoqchi bo'lgan bitta messejim shuki, huquq sohalari juda keng va juda qanday o'ziga xos. Juda ko'p nimalaringiz bor, ya'ni tanlov imkoniyatingiz bor. Choosing your area of law deganda nimani nazarda tutyapman? Siz aynan o'zingizni tabiatingizdan kelib chiqqan holda, o'zingizni o'tmishingizdan kelib chiqqan holda bir yo'nalishni tanlamasangiz va mana boshida aytdim, how you will you measure your life degan, hayotingizni qanday o'lchaysiz degan kitobda shu asosiy fikr shuki, ko'p insonlar moddiy manfaat yoki pul topishni birinchi priority qilib qo'yadi. Pul topish yomon narsa emas. Bu priority bo'lish kerak, lekin birinchi bo'lmaslik kerak degan fikr bor o'sha yerda. O'shaning uchun men aytmoqchiman, o'zingizni o'tmishingizga qarab, qiziqishingizga qarab va qobiliyatingizga qarab o'z huquq sohangizni tanlashingizni tavsiya qilib qolaman. Albatta orzu qilganlar kelajakni, kelajak o'shalarga oiddir degan bir nima bor, bir fikr bor Eleanor Roosevelt tomonidan, bu juda mashhur. Lekin ayni paytda o'zingiz sohangizni tanlaganingizdan keyin balki sinab ko'rasiz, o'ziga vaqt berasiz, 1 yil, 2 yil sinab ko'rasizda mana bu soha yoqdi, bunisi yoqmadi. Bu izlanish bo'lishi tabiiy hol. Shuning uchun siz oxir oqibat bitta sohani, bitta ishni qilganingiz yaxshiroq, yuksak bir darajada qilganingiz yaxshiroq 10 ishini o'rtacha darajada qilgandan ko'ra. Nima uchun? Nima uchun men buni hozir mana bu qismda tushuntirmoqchiman. Mana ko'p do'stlarimiz nima deyshti, aytishdiki, men xalqaro sohada bo'laman. Agar siz huquq sohasida qolsangiz, istalgan sohani tanlasangiz ham buni xalqaro elementi bo'lyapti. Bo'ladi ham. Masalan, oila huquqi, to'g'rimi? Oila huquqi yoki jinoyat huquqi. Biz jinoyat huquqiga ko'proq to'xtalamiz, lekin oila huquqini olsangiz ham hozir O'zbekistonda, O'zbekiston tashqarisida minglab, kerak bo'lsa millionlab o'zbek vatandoshlarimiz bor. Ularda oila nizolari bo'lmaydimi? Bo'ladi. Farzandlar qayerda tug'ilgan? Chet elda tug'ilgan.
xalqaro xususiy huquq o'rtaga kiryapti. Ota-onani balki fuqaroliklari o'zgargan. Yoki o'zbek vatandoshi boshqa bir vatan boshqa davlat vatandoshiga nima deydi fuqarosiga turmushga chiqqan yoki uylangan. Ko'proq masalan oila huquqi degan ko'pincha shu o'zimizni shaharimizni tushunsak yo'q aslida bu o'sib ketgan. Siz masalan hozir men ko'p nizolar keladi mana firmamga. Chunki insonlar o'ylashadiki men oila huquqini ham qilaman deb o'ylashadi. Lekin bizda uski specializatsiyamiz biznes immigratsiya bo'lgani uchun ularga savollar juda qiziq. Ota-ona ajrashyapti, O'zbekiston fuqarolari, Kanada fuqarosi bola O'zbekistonga ketib qolgan bobosini, momasini, achasini yoniga olib kelish kerak. U bu advokat top bering nimadan? O'zbekistondan. U masalan advokatni qidirish ham, masalan ozmi ko'pmi bu sohani bilsam ham, advokatni qidirish bir muammo. Advokatni topganingizdan keyin u inson Kanada'da chiqqan sud qarorini tushunadimi yo'qmi? Ingliz tilisi bormi yo'qmi? Yetarlichami yo'qmi? Mana shu bu qarabsizki istalgan soha xalqaro bo'lib ketdi. Biz katta bir qishloqda yashayapmiz hozir. Jinoyat huquqiga qarasangiz ham xalqaro jinoyat kiber jinoyat dedilar mana bir tinglovchimiz hamkasbimiz kiber jinoyatlar xalqaro jinoyatlar va hokazo bularni qarasangiz hammasi международный ya'ni international bo'lib ketdi xalqaro bo'lib ketdi shuning uchun men mana shu sohada qolib ketdim masalan uzr man endi bo'ldi xalqarolik xalqaro elementni unutsam ham bo'ladi desangiz noto'g'ri tushunasiz masalan yana qaytib kelamiz Manda 3 taklif bor bu yerda, 3 tavsiya bor. Bir, unutmayinki, xalqaro saviyaga chiqqaningizda siz uski, ya'ni tor doirada mutaxassis bo'lgan yuristlar bilan ishlaysiz. Ko'pincha, ayniqsa Anglo-Sakson sistemasiga qarasangiz, ular uski sohada ishlagan, tor doirada ishlagan, tor doirada mutaxassis bo'lgan va sizni ham tor doirada mutaxassis ekanligingizni yo kutadi, yo ular uchun normal holat. Aytadiki, masalan, men qimmatbaho qog'ozlar bozor mutaxassisiman, securities law. O'shaning uchun hali universal nima bo'lganlik sizga salgina pand berishi mumkin. Hamma narsani bilaman desangiz, chet elliklar qo'ysangchi deydi-da. Hamma narsani bilib bo'lmaydi-ku. O'shaning uchun bir til bo'lsa, ikkinchisi specialist, ya'ni siz mutaxassis bo'lishingiz kerak. Mana bir tinglovchimiz aytdilar, agrar sohasi, to'g'rimi? O'ylab ko'ring. Yurist ingliz tilini biladi yoki boshqa bir tilni biladi. Agrar sohani juda yaxshi tushunadi va chet elliklar bilan ishlayapti. Bu inson aslida O'zbekiston agrar bir davlat bo'lgani uchun bu insonni karyerasi ancha kuchli. Masalan, agrotexnika sohasi, GMO qilingan, genetikasi o'zgartirilgan urug'larni olib kelish va ularni yetishtirish yoki eksport qilish bu agrar sohani ko'pdan ko'p jabhalari bor. Uning ichida haligi tamojinni prava ham kirib ketadi, uning ichida import eksport ham kirib ketadi va hokazo. O'shaning uchun siz specialist bo'lsangiz, yuristsiz, buni bilamiz, yurist bo'lasiz, huquqshunos bo'lasiz, lekin ustiga nima qo'yasiz? Yurist huquqiy bilimingizda. O'shaning uchun chet elliklar ana shunaqa inson bilan ishlashda rohat ko'radi. Ya'ni haligi nima deydi? Xotirjam ishlaydi-da ular bilan. Va oxirgisi agar siz industriyani tushunsangiz siz ajralib turasiz boshqalardan. Men O'zbekiston misolida ko'p keltirishim mumkin. Tabiiy boyliklar bo'yicha mutaxassis va O'zbekiston huquqini hamda nima chet el huquqini, Angliya huquqini yaxshi biladigan masalan bir yoki 2 mutaxassis bor O'zbekistonda. O'ylang, 37 million ichida endi bilmadim, uning ichida qanchasi huquqshunos, lekin bir yoki 2 kuchli kadrlar bor. Ularni mijozlari kerak bo'lsa navbatda turadi-da. U inson mijozlarini o'zi tanlaydi. Aytadiki, bu bilan ishlayman, bu bilan ishlamayman. O'shaning uchun mutaxassis bo'lishingiz kerak. Jinoiy huquqda ham mana O'zbekistonda siz masalan jinoiy protsess, jinoiy huquqni o'qiyotgan bo'lishingiz mumkin. Bu haqida masalan hozir nima qilaman? O'shanga case study qilamiz, misolini olamiz. Criminal justice, ya'ni jinoiy qanday bo'ladi bu jinoiy adolatmi criminal justice criminal law practice ga qarasangiz ko'proq o'ylaysizki ha bo'ldi men endi militsiyalar bilan ishlayman yoki prokuraturada ishlayman
yoki turmalarda borib ishlayman advokat bo'lib o'zimni nimalarimni himoya qilish. Lekin jinoyatlar ham xalqaro bo'lib ketyapti-da. Jinoyatlar xalqaro bo'lgandan keyin siz faqatgina o'zbek tilini bilaman bo'ldi, men jinoyat huquqini zo'r bilaman bo'ldi, menga yetarli deya olmaysiz. Chunki sizning klientingiz boshqa tilda bemalol gapirishni xohlab qolishi mumkin. Yoki masalan, boshqa davlatda bo'layotgan bir sud protsessi uchun siz yuridik fikr iltimos qilishsa, masalan, yuridik fikr qancha bo'ladi? Ko'pincha legal opinion $5,000 $15,000 bo'ladi narxi. Legal opinion, masalan, O'zbekiston huquqini tahlil qilib, jinoiy huquqni misolida qanaqa jinoyatlar bor, qaysi jinoyatga qanaqa jazolar, umumiy sistema tahlil qilib, boshqa hamkasbingiz, chet eldagi hamkasbga yuridik fikrni yozib berish, bu ham sizga murojaat qilishadi. Ya'ni aynan o'zingizni doirangizda cheklanib qolmaysiz. Siz chet elga ham fikringizni eksport qilasiz desangiz bo'ladi. Va shuni unutmangki, jinoyat xalqaro bo'lgani bilan, xalqaroda masalan terrorizm bo'lishi mumkin, kiber jinoyat bo'lishi mumkin, hakerlik yoki firibgarlik xalqaro darajada bo'layotgan bo'lsa ham, lekin uni orqasidan tushib uni prosecute qilish, ya'ni uni jazolash va adolat o'rnatish baribir ham lokalni, ya'ni mahalliy qonunchilik asosida bo'ladi. O'shaning uchun sizga masalan o'zbekistonliklar hozir butun dunyoda bor, jinoyat qilyaptimi? Qilyapti. Balki O'zbekistonga qaytib kelganda extradition, ya'ni unga aytdi nima bergan, deportatsiya qilish qarori chiqqan, ekstraditsiya qiladi. O'zbekiston va boshqa davlatlar orasida ekstraditsiya haqida ko'p shartnomalar bor. Uni qarab chiqishingiz kerak va agar u sizning klientingiz bo'lsa, uni himoya qilasiz. Bu jinoyat xalqaro jinoyat, lekin baribir ham haq-huquqlar lokalni bo'ladi, mahalliy bo'ladi. Va ko'p nima deydi, bizning xalqimiz chet elga chiqqan sari sizning mijozlaringiz borgan sari xalqaro bo'lib ketaveradi-da. Lekin siz albatta o'zingizni, mana hozir Yulduzxon aytdilar, o'zingizni mahalliy huquqingizni, jinoyat protsess, jinoyat huquqi va umuman protokollarni juda kuchli bilishingiz kerakki, sizni chet ellik katta summaga yollasin. Bo'lmasa nima dedi, sizni yollashdan uncha foyda yo'q. Endi keyin buni siz masalan o'zingizni fundamentingizni yaxshi qurib olganingizdan keyin xalqaro jinoyat sohasiga xalqaro tashkilotlar bor, Birlashgan Millatlar tashkiloti, xalqaro jinoyat huquqi bo'yicha sud bor Gaagada, o'sha yerlarga topshirishingiz mumkin. Va o'sha yerlarda albattaki tilni bilgan holda karyerangizni kuchaytirib, xalqarolashtirish imkoni bo'ladi. Bu faqatgina mana men o'zimni tajribamda ham kuchli mutaxassislar xalqaro jinoyat huquqi bo'yicha International Criminal Court bo'yicha, International Criminal Law, Criminal Court bo'yicha mutaxassislar o'zini mamlakatidagi advokat, yulduz advokatlarda, ya'ni ular zo'r advokatlar, ularni keyin xalqaro tashkilotlar aytadiki, marhamat, mana shu pozitsiyaga nima qilishsangiz bo'ladi. Men 2005-2006 yil xalqaro jinoyat huquqi bo'yicha xalqaro jinoiy sudda Gaagada ishlayotganimda meni to'g'ridan-to'g'ri nimam nima deydi, boshqaruv shefim argentinalik edi. Argentina huquqiy sistemasi Yevropa huquqiy sistemasiga asoslangan. Argentinada juda katta prokuror, ya'ni general prokuror darajasidagi bir inson va advokat ayni paytda. Ispaniyalik bir meni hamkasbim, Yangi Zelandiyalik. Bular hammasi mahalliy yuristlar, faqat ingliz tilini bilgani uchun xalqaro darajaga chiqishgan. Endi 4-chisi, men aytib ko'p takrorlamayman, albatta til bilishingiz sizni uzoqroqqa olib boradi. Siz hech qachon sizni xalqaro umuman O'zbekiston jinoyat huquqi protsessi bo'yicha mutaxassis bo'lsangiz, tilni qo'shsangiz hech narsa sizni to'xtata olmaydi-da. Bemalol avtoritetni bir advokat bo'lishingiz mumkin, fikrlar berishingiz mumkin. O'zbekistonda jinoiy protsessi va jinoiy huquqida juda ko'p kamchiliklar bor, buni yoritish kerak, kimdir chiqib aytish kerakki, mana bu masalalar va doimiy ravishda yozib tursangiz, o'zingizni bilimingizni charxlab turgan bo'lasiz. Bu mahalliy huquqda ham, mahalliy jinoiy huquqda ham, xalqaro jinoyat huquqida ham ayni nima deydi, tegishli. Aytganimda 5-chi nuqta, bu yerda o'zingizni huquqiy sistemangizni yaxshilashga sababchi bo'lasiz. Mana aziz hamkasblarimiz aytdilarki, chet elda o'rganaman, O'zbekistonga kelib o'zgartiraman.
bu sizni doğrudan doğru yani vazifada yüklab koymayalıgı, lakin doğrudan doğru funksiyangiz şu aslında. Çetelden örgənib Özbekistan'da tatbiq qilish. İnsan barbaram insan, cinayet barbaram cinayet. Uşanı özizdi, özizden iz kaldırış imkaniyatı bölüşü mümkün. Ahirgi masala 6. nokta cinayet hukuku bu içi aynıqsa. Siz insanlar dardiga darmon bo'lishingiz kerak da. Dardiga darmon bo'lganda umuman boshiga dard bo'lmasdan, ya'ni bir muammosi bor. Sizga inson jinoyat huquqi bo'yicha bir piyola choy ichay, shu advokatning oldiga boray deb kelmaydi. Sizga bir muammo bilan keladi. Siz u muammoga xuddi mana boshingiz og'rganda aspirin ichgandek painkiller bo'lishingiz kerak. Ya'ni dardini oladigan. Dardini qanday ola olasiz? Bilimingiz bilan kerakli texnologiyalarni nima qilganingiz uchun, chunki faqatgina yuridik bilimni sotish muhim, lekin faqatgina u muhim emasda. Siz bilan munosabat qilgan bir klientni qanchalik qiynab ovora qilyapsiz? Haligi muammoni yechishni o'rniga muammo nima ko'paytiryapsizmi? Bu narsalarga marketing va biznes boshqaruv tomonidan qarasangiz, chunki siz barcha advokat, tadbir, ya'ni oldiq qilib aytganda yuridik sohadagi tadbirkorsizda. Siz o'zingiz servisingizni sotasiz. O'shaning uchun siz pain killer bo'lishingiz kerak. Pain emas, ya'ni dardni oladigan, dardni beradigan emas. Bu uchun siz haqiqatda o'zingizni advokat sifatida o'zingizni klientingizni ustida fokus qilishingiz kerak. O'shaning uchun men mavzumizni boshida aytib o'tdim, mana bu kitobda, aytib o'tdimki, hozir. Hozir mana bu kitobda The Client Centered Law Firm degan kitobda aynan klient sizni bitta klient siz o'shani nima deydi markaziga o'zingizni firmangizni o'zingizni praktikangizni markaziga qo'ysangizgina siz pain killer bo'lasiz, dardni oluvchi bo'lasiz. Bo'lmasa millionta advokat bor, nima deydi, mana uni to'ldirib kel, mana u yerga borgin, o'zing yugur, unday emas. Haqiqatda xuddi Amazondek xizmat qilasiz advokat sifatida. Endi bu narsalarni men nima uchun o'rtaga tashladim, umumiy qilib sizlardan savol olish uchun. Chunki bu mavzumuz kirish mavzusi, introduction. Bu narsalar o'rtaga stolni ustiga tashlaganimizdan keyin balki ba'zi narsalarni men unutib o'rgandirman. Ba'zi narsalar ko'zimga ilg'amagandirman. Sizdan keladigan savollar menga ham yordam beradi. I birga bahs qilamiz. Mana yana yarim soat vaqtlaringizni olsam, mana 1.5 soat bo'lib qolyapti. O'shanda 1 soat mana tugadi. Yana yarim soat vaqtingizni olsak, birga bahs qilsak va muhokama qilsak. Dildoraxon, sizga so'zni bersam, marhamat. Dildoraxon, menimcha okay. Sizdan kelgan kommentariyalar bo'lishi mumkin, kritika bo'lishi mumkin, savol bo'lishi mumkin, bemalol so'rashlaringiz mumkin. Men juda xursand bo'laman agar savollaringizga javob bera olsam. Endi social media nima ijtimoiy tarmoqlardagi handlelarimni qo'yib qo'ydim. Mabodo agar sizga qiziq bo'lsa, o'sha yerdagi bilimlardan ham foydalanishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Mana endi savol javobga o'tsak bo'ladi. Rahmatjonga kattakon rahmat. Agar ruxsat bersangiz, shu sessiyamizning 2-chi qismiga o'tsak. Agar talabalarimizda kimdadir savol bo'lsa, marhamat savol bilan murojaat qilishlari mumkin. Nurjahon qo'llarini ko'targanlar, o'sha kishiga ruxsat bersak, Nurjahon marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Xo'jayeva Nurjahon, Jinoiy adol sudlov fakulteti 1-chi bosqich talabasiman. Tanishganimdan xursandman. Men sizga hozirgi advokatura bo'yicha fikrlaringizga rahmat. Fikrlaringizga Nurjahon fikrlarimni bildirmoqchi edim. Ya'ni biz o'zimiz labi. Bemalol uzilib qolyapti-da, shuning uchun eshita olmayapmiz sizni, Nurjahon. Aloqa yaxshi bo'lmayaptimi? Endi yaxshi, bemalol gapiravering. Ha, advokatlarda aytayotgan edim. Masalan, biz O'zbekistonda bitta advokatga 8 mingtadan oshiq ishonch bildiruvchi shaxs to'g'ri kelar ekan.
Bozor yaxshi ekanda bu masalan? Ha, advokatlar bozor yaxshi, lekin O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida 106-moddasida malakali yuridik xizmatdan foydalanish haqida belgilangan. Men hozir birinchi bosqich talabasi bo'lib, mana shu haqida o'ylab ko'rdimki, bizda yuridik xizmat unchalik malakali emas. Nega deganda? To'g'ri aytasiz Nurjahon, agar advokatlar kam, katta mana shuncha to'g'ri kelyapti. To'g'ri, to'g'ri aytasiz Nurjahon. Men bu muammo haqida bir necha yildan beri tinglayman. Mana hamkasbimiz Dildoraxondan ham boshqa hamkasblarimizdan, yuridik universitetining rahbariyatidan, umuman ijtimoiy tarmoqlarda bir insonga bir advokatga 8000 ta nima kerak bo'lsa, u haligi nima deydi, oddiy qilib Namangancha qilib aytadigan bo'lsak, xotirjam tanlovlar ekansiz-da bu bo'lsa klientlarni. Chunki nima? Lekin bu degani emaski, Nurjahon, bu degani emaski, sifat qanchalik past bo'lsa ham advokatlarga baribir kelishadi degani emas. Nega? O'zbekistonda advokaturaga ehtiyoj juda baland. Buni sezib turamiz hamma joyda. O'shanda advokat sifatli bo'lsa, xalq o'sha advokatga boradi. Advokatlar siz aytgandek Nurjahon, sifati pastroq bo'lsa, aytadiki, huquqdan tashqari sohada ko'chada men razborka qilaman, ko'chada hal qilaman bu ishni deydi-da. O'shaning uchun haligi bir tomondan advokaturani kuchaytirish va yoshlarimiz, mana sizlardek yoshlarni advokaturaga jalb qilish, bu juda katta muammo, juda qattiq nima o'tkir turgan muammolardan biri. O'shaning uchun meni taklifim shu bo'lardiki, mana chet elga qarasangiz, ko'p narsani chet eldan olamiz-ku biz, mana chet elda va hokazo. Chet elda praktikuvchi advokat, litigation lawyer deydi yoki criminal defense lawyer deydi, ya'ni jinoiy haligi himoya lawyeri, ular hali Gollivuddagi nimadan ham mashhurda, Gollywood nima Brad Pittdan ham mashhurda ular. Chunki ularda case-lari olam shumul case-lar olishadi. Nima uchun bular? Chunki ular o'tkir, nima deydi, o'tkir advokatlar, juda o'tkir. Любой ситуациядан защита qilib siz olib chiqib ketdi. Albatta bu uchun huquqiy sistema ham o'ziga xos bir mos bo'lish kerak. Lekin advokatlar, mana men ko'p eshitaman, ba'zan O'zbekistonda advokat bir boy insonmi yoki mashhur bir inson sud jinoyat qilib qo'ysa, Rossiyadan advokatlar keladi-da. Rossiyski komanda keladi yoki Moskvadan keladi. Ular endi oddiy qilib aytganda u haligi nimalarda inglizchada special forces deydi, xuddiki desantga o'xshab kelishadi, zashiyat qilishadi. I ularga, ular butun O'zbekiston fuqarosi bo'lmaganligi uchun taq-taq-taq popolochki qo'yadi-da, u advokat himoya qilishi mumkin. O'shaning uchun bizni advokatlarimiz ham o'shanaqa o'tkir bo'lsa bor-ku, 8000 juda yaxshi raqam, lekin bu juda katta raqam. Xalqimiz bu degani, xalqimiz huquqiy kanallardan foydalanmayapti degani, o'zining muammosini yechgan. Huquqiy kanallardan foydalanmayapti. Balki advokaturaga nima ishonch pasayib borgan sari, hozir yoshlari katta bo'lgan ustoz advokatlar o'zini bilimini yangi advokatlarga o'tkazish kerak. Bu nasldan naslga o'tadi-da. Bu narsa kitobdan kitobga o'tmaydi, balki u mashhur yoshi katta bo'lgan ulug' yoshdagi advokat hamkasblarimiz kitob yozishi mumkin, kitob yozmasligi mumkin. U bilimini qanday qilib sizga, nima o'shaning uchun bu katta muammo. Lekin davlat miqyosida ham menimcha bu tilga olindi. Mana Dildoraxon ham, Dildoraxon bilan ham ko'p gapirganmiz bu haqda. Nima qilsak yoshlarimiz advokatura qiziqadi. O'shani men to'g'risi qo'limdan kelganicha advokatura va umumiy praktika masalasini targ'ib qilmoqchiman. Mana Nurjahon, siz hozir o'rtaga tashladingiz. Nima qiziqtirardi advokatlar, advokat bo'lishga yoshlarimizni? Fikr aytasizmi? Men fikrimni aytib o'taman. Ha, albatta. Kelajakda o'zim uchun ish qilmoqchiman. Malakaviy ish, bitiruv malakaviy ishim bo'yicha, mana shu advokatura faoliyati bo'yicha. Birinchi o'rinda bizni O'zbekistonda advokatlar maqomini hisoblasak, ularda maxsus bir forma yo'q. Bizda yoshlar formaga qiziqishadi-da. Endi o'zimiz oddiy tilda aytib o'tsam, masalan, prokuratura organlarining formasi, ichki ishlar vazirligi formalari.
Ko'pchilik yoshlar formaga qiziqishadi. Lekin advokatlar maqomi, advokatlarda forma yo'q. Kostyum shunday. O'zbek. Keyin ish tartibi ham mustaqil. Endi mana shu davlatimiz tomonidan deymizmi, o'zimizning huquq tizimi tomonidanmi, mana shu advokatlarga ham ma'lum bir forma yoki ularga ham maqomini mustahkamlab birorta umumiy institut tashkil etilsa. Lekin bizda bor advokatlar nima assotsiatsiyasi deymiz, o'sha bor advokatlar palatasi bor, lekin bu yetarli emas menimcha, yetarli emas. Qachonki advokatlar maqomi oshirilsa, ularga qaralganda hurmat darajasi bo'lsa va moddiy tomondan yaxshi rag'batlantirilsa, Nurjahon, moddiy tomonda siz so'zingizni to'xtataman. Moddiy tomonda 8 mingta inson bo'la turib, bitta advokatga moddiy tomon muammo bo'lmasa kerak, chunki eng maqbul narxini qo'yadi, o'sha narxni to'lasa to'ladi yoki davlat tomonidan bu narxlar belgilanadi. Davlat tomonidan demoqchiman. Davlat tomonidan belgilanadimi sizni? Davlat tomonidan advokatlar maqomini ha, hurmat qiladigan darajaga olib chiqilsa, talabalarda ham qiziqish ortadi-da demoqchiman. Rahmat, rahmat fikringiz uchun. Endi Namangan Davlat Universitetiga beramiz so'zni. Marhamat, do'stlar, hamkasblar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ammo ismim Ulug'bek, Namangan Davlat Yuridik fakultetida o'qiyman. Savolim o'sha legal tech haqida gapirdingiz Ha? Rivojlanib boryapti, hayotimizga ham artificial intelligence kirib kelyapti. Shunday. Qanday tasavvur qilasiz keyinchalik o'sha usunos legal techni kelajagi haqida? Aha. Bo'ldi, juda yaxshi savol. Katta rahmat. Bu nima deydi? Haligi biz bitta mavzuni to'xtaldik-ku, qanchalik uzoq ko'ra olasiz karyerangiz? O'sha juda yaxshi savol berdingiz, minnatdorman. Endi legal tech mana boshqa sohalardan o'rnak keltiraylik. Uber taksi xizmatini bilasizlar, to'g'rimi? Uber masalan bizda Toshkentda nima bor? O'zbekistonda My taksi bormi? Shunaqa Mail.ru taksi bor. Ular nima qilishdi? Bozorda taksi xizmatiga ehtiyoj bor. Masalan, odamlarda A nuqtadan B nuqtaga olib borish kerak. Taksi xizmatiga ehtiyoj bor, lekin taksi sariq ranglik, haligi tepasida shashkasi bo'lgan taksiga ehtiyoji yo'q. Nima qilishdi? Ular aytishdiki, oddiy xalq taksilik qilishi mumkin. Xuddi shunday Uber ham taksichilarni o'ldirdi desak ham bo'ladi. Masalan, rasmiy taksi parklarini yakson qildi. Ya'ni disruption degan o'sha ingliz tilida bozorni parchalab oldi. Aytdiki, mana senga platforma, mana yerdan klient olasan, mana yerga klient olib borasan, to'lov onlayn bo'ladi. Hech qanaqa qo'l berib to'lov qilmaysan. Uberda masalan shunaqa. Endi shundan analogiya o'xshatish keltirsak, kelajakda yuridik xizmatlarga ehtiyoj juda ortadi, lekin advokatlar kerak emas. Yuridik xizmatlarga ehtiyoj bo'lsa, advokatlarga agar o'sha ehtiyojni qondira olsak, advokatlar haligi faqatgina juda kreativ strategiya masalalarida kerak bo'ladi. Qolganini artificial intelligence, sun'iy intellekt deysizmi yoki avtomatizatsiya hujjatlari tayyorlaydigan bir nima programma deysizmi, kompyuter programmasi. O'shalar qiladi bu narsani bemalol. Hozirda masalan, albatta huquqiy sistemadan boshqa huquqiy sistema farq qiladi. Qanchalik adaptatsiya, ya'ni legal tech kirib kelish darajasini hisoblasangiz, masalan, anglo-sakson sistemalarida juda oddiy kirib kelishi mumkin. Chunki bizda anglo-sakson sistemasida sud qarorlari ommaga tarqatiladi veb-sayt orqali. Veb-saytda bor. Bepul topishingiz mumkin. O'shalarni analiz qiladigan bir software, bir programma yaratsangiz, huquqiy fikrni olish mumkin. Masalan, 1000 yoki 2000 oliy sud qarorlari onlayn bo'lsa, o'shalarni o'qib programma, ha, mana bu holatda mana bunaqa qaror qabul qilinadi, mana bu holatda bu xavf-xatarli strategiya bo'ladi deb fikr bildirish mumkin. Bu narsa menimcha keyingi O'zbekistonda biroz uzoqroq bo'ladi, lekin rivojlangan davlatlarda keyingi 10 yilda juda qattiq o'zgarishlar, katta o'zgarishlar kutilyapti yuridik sohada. O'shaning uchun advokatlar aytib o'tganimdek, huquqiy bilimni ustiga boshqa bir bilimni ham qo'yish kerak-da. Boshqa bir industriyani, mutaxassisligini qo'yish kerak. Qo'ymasa, robotlar bir qismini oladi, faqatgina dokument to'ldiradigan, protokol yozadigan yoki bir haligi sud hujjatlarini topshiradigan advokat bo'lsangiz, uni robot ham qila oladi, ya'ni programma ham qila oladi. 10 yildan keyin bemalol uni qilib tashlaydi.
Undan tashqari bizda notariat juda kuchli, O'zbekistonda notarial xizmatlar. Hozir notarial xizmatlar mana pandemiya paytida rivojlangan davlatlarda uzoqdan turib notarial xizmatlar. Men notarius ham advokatman, ham notariusman, chunki notariuslik bizda O'zbekistonda juda obro'si baland, chunki kontinental Yevropa kontinental huquqiy sistemada notariusning obro'si juda baland bo'ladi. Bizda advokat bo'lsangiz, bir umrga avtomatik bepul notarius qilib qo'yishadi sizni. Biz onlayn notarial xizmatlarini beryapmiz. Masalan, hujjatni ko'raman. Okay. Hujjat pasportingiz kopiyasini bering, amanatga imzolang, bo'ldi. Mana bunaqa texnologiyalar hayotimizni yengillashtiradi. Aytdim-ku. Dardga darmon bo'lish kerak, muammoga yechim bo'lishimiz kerak. Hozir muammomiz nima? Masalan, notariusni yana qo'lga olamiz. Notariusga borsangiz, millionta ochirit. Navbatda turishingiz kerak. İşiz bitmeydi, u bo'ladi, bu bo'ladi. Notarial idoralarda salgina soxtakorliklar ham bo'ladi. Uni qanday yo'lini olamiz? O'sha digitalizatsiya bo'yicha yo'lini olsak bo'ladi. Juda yaxshi savol bo'ldi. Umumiy qilib aytganda, kelajakda yuridik xizmatlarga ehtiyoj ko'payadi, lekin advokat inson bir insonga ehtiyoj kamayadi. Chunki ko'p ishlarni biz ko'proq softwarelarga va avtomatik texnologiyalarga berib yuboramiz. Afsuski buni orqaga qaytishda iloji yo'q. O'shaning uchun o'zingizni shunga tayyorlashingiz kerak bo'ladi. Katta rahmat namanganlik hamkasblarimizga. Endi manetda nimadan savol keldi? Chatdan agar ruxsat bersanglar o'sha yerdan bir-ikkita savollarni olsam. Qimmatli qog'ozlar bozori kelajagi haqida nima deya olasiz? U soha orqali ham daromad ko'rsa bo'ladimi? Lekin O'zbekistonda bu soha hali rivojlanmagan-ku. Xalqaro nufuzli yuridik fakultetlarga o'qishga grantlar yutish uchun iltimos ozroq bo'lsa-da maslahat bering. Okay, ikkita savol qimmatli qog'ozlar va grantlar haqida. Qimmatli qog'ozlar borgan sari mana balki Wall Streetni ko'ratgandirsiz, katta-katta moliyaviy markazlarda London, Tokyo, Frankfurt, New York, Toronto shunaqa moliyaviy markazlarda hozir tendensiya nima bo'lyapti? Tendensiya Main Street degan narsa bor, oddiy xalq, oddiy xalq bor, keyin Wall Street degan narsa bor. Ya'ni bu institutlar, ya'ni investitsiya tashkilotlari katta-katta milliard dollarlarni kuniga oborot qiladi. Oddiy xalq bilan nima investorlar to'qnashuvi bo'lyapti. Mana yaqinda Wall Streetni ko'rgan bo'lsanglar, oddiy xalq qaysidir arzimagan aksiyani pulini osmonga chiqarib yuborishdi. Masalan, bitta misol keltirishim mumkin, nima bo'ldi? 5000 dollar investitsiya qilgan odam 2 kunda, 1 haftaning ichida 250 ming dollar nima bo'ldi-da? Xalq ko'tarib yubordi, ataylab qildi, chunki o'sha aksiyani ko'tarilib ketishidan institutlarga katta investorlar zarar ko'rardi. Albatta, hali xuddi pichoqni sekin tiqqanday bo'ldi-da u investorlarni badaniga. Ular dodvoy deb yuborishdi. Endi davlat nima qiladi buni? Bunaqa situatsiyalar bo'lmasligi uchun qattiq regulyatsiya, ya'ni qattiq boshqaruv bo'lishi mumkin. Sizni nimangiz, masalan, yuridik agar qimmatli qog'ozlar bozorini analiz qilmoqchi bo'lsangiz, O'zbekiston rivojlangan bo'lmasa ham boshqa bozorlarni tajribasini, boshqa bozorlarda bo'lgan noyob bir xususiyatlarini O'zbekistonda qanchalik bo'ladi va qanday qilib oldini olishimiz kerak, mana skachoklarni, ya'ni to'satdan aksiya ko'tarilib ketadi, to'satdan tushib ketadi. Bu bitta masala. Ikkinchi yoni, ikkinchi tomoni bu masalani, bu bitcoinlar, ya'ni kriptovalyutalar, kriptopullar, ya'ni qog'oz pul emas, elektronik pul masalalari. O'sha hozir juda volatilni, ya'ni ko'tarilib pastga tushyapti bitcoinlar. Mana bu sohada ham huquqiy regulyatsiya, huquqiy boshqaruv yoki davlatlar bir narsa qilishga harakat qiladi va ancha cheklovlar ham bo'lishi kutilmoqda. Shu sohalarni bir qarab chiqsangiz, nima deydi, foydali bo'ladi deb o'ylayman. O'zbekiston endi albatta qimmat qog'ozlar bozoridan ancha chetda dunyo miqyosida, lekin O'zbekistonda ham ancha nima faollashtirishga harakat bor. Buni endi men mutaxassis bo'lmaganligim uchun bir narsa deyishim qiyin. Endi ikkinchi masala xalqaro nufuzli yuridik fakultetlarga o'qishga kirish. Buni biz 5-chi sessiyamizda gaplashamiz dedik, lekin qisqacha o'zimni fikrimni bildirishim mumkin. Agar siz o'qishga kirmoqchi bo'lsangiz Kanada yoki boshqa rivojlangan davlatlarga va obro'li joylarga kirmoqchi bo'lsangiz, meni kattadan katta maslahatim bu IELTS ni 8 qilish. Nima uchun? IELTS
Ben özümden misol keltiraman. Ben 12 yaşımdan beri İngilizce gapiraman. Liseydi ben İngiliz dilinde tugatganman. Özümde resmi İngiliz dili ve Türk dili tercümanı sertifikatım var. Va Kanada'ya kelganimda va Yevropada o'qiganman, ikkita magistratura qilib, xalqaro sudlarda ishlab, Kanadaga kelib, yana huquq fakultetiga kirganimda ingliz tilidan hali nima katta bo'lgani uchun, abyom, nima deydi, o'qish materiallari soni ko'p bo'lganligi uchun ancha qiynalganman. Ingliz tili til jihatidan, chunki ona tilim o'zbek tili. O'qiyman, men miyamda barbar inglizcha o'ylasam ham, lekin yuridik matnni va uni bir sud qarorini tarixini bilish uchun Kanadada shunchalik tilni zo'r biladigan kursdoshlarim borki, ular tezda o'qiydi, tezda analiz qila oladi. Menga biroz vaqt kerak o'qishga, sinchiklab o'qiyman. O'shancha siz IELTS'ni yuksak, juda mukammal darajada ingliz tilini mukammal darajada bilmasangiz, xalqaro ya'ni yuridik fakultetlarga kirsangiz ham qiynalishingiz mumkin. Shuning uchun IELTS'ni 8 qilamiz va juda zo'r application tayyorlaymiz. Aytganimdek, siz muammoga yechim bo'lishingiz kerak. Tasavvur qiling, bitta yuridik fakultet, chet el yuridik fakultet minglab insonlarni zayafkasini, ya'ni top hujjatlarini ko'radi. Ayniqsa, masalan, LLM programmasi, Masters of Law programmasi, men aytgan programma bu JD programmasi, ya'ni mahalliy xalq o'qiydigan programma, Juris Doctor degan. LLMga siz masalan Stanfordga, Yale yoki Harvard LLMga kirmoqchi bo'lsangiz, siz albattaki tilingiz mukammal bo'lishi kerak, baholaringiz ham mukammal bo'lishi kerak, iloji bo'lsa qizil diplom, chunki hamma qizil diplom bilan topshiradi-da Harvardga. Nima, qizil diplomi bo'lmagan inson yo'q. Oddiy hol bu. Va raqobatga chida olishingiz uchun butun tayyorgarligingizni qilishingiz kerak. Bu tayyorgarlik ichida siz albatta ish tajribasiga ega bo'lsangiz, LLM programmasi bu yanada chuqurroq kirish programmasi bo'lgani uchun bir mavzuga. Masalan, qimmatli qog'ozlar bozori mavzusiga kirmoqchi, chuqurroq kirmoqchi bo'lganlar uchun, qimmatli qog'ozlar bozorida tajribasi bo'lmagan inson application topshirganda nima deydi, ustunligi bo'lmaydi-da. O'shaning uchun 1-2 yil tajriba, IELTS 8 juda chuqur o'rganilgan bir universitet, universitetning butun tarixini, fakultetni, fakultetda dars beradigan, universitetda dars beradigan huquq professorlarini maqolalarini albatta o'qishingiz kerak. Chunki siz hali prosta takam menga magistratura diplomi berish uchun bormayapsiz-ku. Siz aynan o'sha professordan dars olaman deb boryapsiz. O'sha professordan dars olish uchun siz u professorning fikrlashini, nimalarda mutaxassis bo'lgan, qaysi mavzularda maqolalar chop etgan va yoki intervyular bergan, buni hammasini izlanishga ancha vaqt ketadi. Va meni o'zim tajribamda men maksimum 3ta joyga topshirardim, topshirayotgan paytimda, chunki 3tadan ko'p joyni tahlil qilish, unga hujjatlar tayyorlash, vaqt ajratish juda qiyin. 3ta top 3taga nima konsentratsiya qilardim. Shu endi Sherozbekdan savol olamiz, keyin chatdan Nurullo savol beribdi, Nurulloga o'tamiz. Sherozbek, yana bir bor assalomu alaykum. Rahmat aka, rahmat. Eshitib boryapmiz, juda ham mazza qilyapmiz. Savolim shundan iboratki, mana O'zbekiston asosan endi Roman German huquq sohasi bilan o'xshash huquq sohasi hisoblanadi, lekin mana sizning yo'nalishingiz Anglo-Sakson bevosita. Masalan, qonun hujjatida biror bir ijtimoiy hayot normasi misol uchun tartibga solinmagan bo'lsa, qonun analogiyasi qo'llaniladi O'zbekistonda ham, umuman Roman German davlatlarida, lekin Anglo-Sakson davlatlarida asosan pretsedentga asoslanadi. Mana shularni biz nazariyotda o'qib o'rganganmiz, lekin amaliyotda, umuman jinoyat sohasida mana shularni amaliyotda qo'llanish tajribasi qanaqa bo'ladi? Umuman siz advokat sifatida shunaqa narsani hech qo'llaganmisiz? Savol shundan iborat. Tushunarli, juda yaxshi. Nima? Bizda men именно aynan jinoyat huquqi bo'yicha mutaxassis bo'lmaganligim uchun bu praktikamda jinoyat qismi ozgina bor. Immigration, ya'ni immigratsiya sohasida. Immigratsiya sohasi qanday jinoyat huquqi o'rtaga kiradi? Bu insonni o'zini mamlakatida sudlangan yoki sudlanmaganligi bir mavzu immigratsiya uchun. Va ikkinchisi, agar sudlangan bo'lsa, o'sha jinoyat O'zbekistonda bo'lgan jinoyat Kanadada ham jinoyat hisoblanadimi, yo'qmi?
Yani umumi kılıp aytganda bu criminal inadmissibility. Yani immigrasiyaga topşirgan inson immigrasiya qilishi mumkin. Lekin criminally, yani jinoiy tomonga inadmissible, kiritilmasligi kerak. Bu aynan siz aytgan o'sha haligi nima deydi? Xalqni himoyalash social policy deyiladi. Ya'ni social policy huquq tomoni nima deydi? Agar biz Kanadada deb o'ylab qarsak, agar biz har bir davlatda jinoyat qilgan insonlarni kiritaversak, immigratsiyani talablarini bajargan barchani jinoyati bo'lsa ham kiritaversak yoki maxsusligi maxfiy xizmatlarda xizmat qilgan insonlarni kiritaversak, bizni social policy'mizga, ya'ni huquqimizga emas, huquqqa-ku mayli huquq, lekin social policy, sotsial ijtimoiy politikamizga to'g'ri kelmaydi deyiladi-da. Tushundingizmi? Bu yerda haligi immigratsiya qonunlarida da jinoyat qilgan inson kiritilmaslik kerak degan bir nuqta bor, lekin uni orqasida turgan narsa social policy. Masalan, inson huquqlarini poymol bo'lganida bo'lishda ishtirok etgan insonlarni biz boshqa davlatdan Kanadada olib kelsak, bu bizni sotsialni politika, ijtimoiy politikamizga to'g'ri kelmaydi degan fikr, sudlarda ham shunaqa fikr bor. Siz aytgan masala o'shanga yaqin. Ya'ni huquq tomonidan tartibga solinmagan yoki oxirgacha tartibga solinmagan narsani social policy nuqtai nazaridan qaraladiki, aytadiki, agar biz eshikni ochsak zarari qancha, eshikni yopsak qancha zarari bor. Undan ko'ra bu inson, bunaqa sudlangan insonlar yoki maxsus xizmatlarda xizmat qilgan insonlar yoki inson huquqlarini poymol qilgan qilishda ishtirok etgan insonlarga darvozani yopganimiz ma'qulroq deyiladi-da. Mayli uni haq huquqlarini balki biz poymol qilyapmiz, lekin biz o'zimizni ijtimoiy siyosatimizdan kelib chiqqan holda biz bularga eshikni yopamiz deydi. Mana shu nuqtai nazardan da social policy argumentlar ko'pincha katta konstitutsion sud supreme court darajasida ko'p qarab chiqiladi. Bir qarashda aytasizki, bu nima emas, haligi nima qonunda nimasi yo'q, haligi taqiqi yo'q, lekin qilish ham mumkin emas. Nima uchun qilish mumkin emas? Social policyga to'g'ri kelmaydi. Chunki demokratik davlatda butun xalq huquqlar nima deydi, himoya qilib xalqning manfaati birinchi o'rinda turgan davlatlarda social policyga to'g'ri kelmaydigan ishlar qilinmaydi degan bir sud qarorlari ham bor. Buni ana shu tomondan qarab chiqsangiz bo'ladi. Afsuski, jinoyat huquqiga shunchalik yaqinlasha olaman Kanadada praktikamiz immigratsiya bo'lganligi uchun. Endi bitta savolni chatdan olsam ruxsatlaringiz bilan. Nurullodan savol beribdi. Nurullo aytibdilarki, Toshkent davlat universitetining 3-chi kurs talabasiman, magistraturani chet elda o'qimoqchiman. Shunga Kanadaga yuridik yo'nalish bo'yicha qaysi universitetlarni tavsiya qilasiz? Hamda biz uchun Kanadaning universitetlariga magistratura o'qishimiz mumkinmi? Buning uchun nimalar ega bo'lishimiz kerak? Buni qisqacha aytib o'tdim, Nurullo. Tavsiya qiladigan universitetlarim juda huquq fakultetlari Kanadada kam. Taxminan adashmasam bir 10-15 ta chiqadi, 15-16 ta atrofda, chunki yangi huquq fakultetlari ochilgan, keyin yopilgan. Har bir huquq fakultetini huquq maktabi deymiz biz bu yerda, law school deymiz. Law schoolda magistraturalari ham undan ham kam. Ya'ni har bir law school magistratura taqdim qilmaydi ba'zan. Har birini bittadan o'rganib chiqishingizni tavsiya qilaman. Endi ijtimoiy xalqaro ijtimoiy huquq, ya'ni public international law bo'yicha mutaxassislik menimcha Ottawa universiteti, men o'qigan universitet University of Ottawa Faculty of Law juda mashhur. Hattoki haligi nimada ko'p musobaqalarda birinchi o'rinda olgan, bir necha yil ketma-ket Harvard, Columbia va boshqa Stanford universitetlarini yengib chiqqan. O'sha yerda xalqaro arbitraj, xalqaro tijoriy huquq, international commercial law, public international law, i hattoki ularda international investment law bo'yicha LLM programmasi bor va u yerda o'zbeklar o'qiganda, o'zbeklar LLM programmasini aytayapman, magistratura o'qigan, PhD'sini ham o'qishgan o'sha yerda Ottawada. Bemalol bitta imtiyozi nima bo'lardi? Agar o'sha Ottawa universitetida siz fransuz tilida o'qiy olsangiz, fransuz tilida o'qiganlar uchun imtiyozlar bor, chunki fransuz tilida o'qisangiz, siz mahalliy aholi sifatida to'lovlarni qilishingiz mumkin, chunki sizga arzonroq bo'ladi.
Bana şu grantlar verilmiş mümkün. Frankofoniyani Fransız tilini rivojlantirish maqsadida shunaqa ishlar qilingan. Endi yana bitta ko'pchilik endi Namangan Sunnatullohga bitta so'z beramiz. Marhamat Sunnatulloh. Avvalambor assalomu alaykum Rahmatjon aka Sobirov, faqat ruxsat bersangiz Rusulga savolim bersam, chunki Rusulga yaxshi turganman. Bemalol Sunnatulloh bemalol. Vozam Rahmatjon aka, spasibo bashor, konchi prishto za to, chto uzilili svoyo dragocennye vremya nam, chtoby osvetlit nam nujnye problemy. Конечно, да, я полностью соглашусь с тем мнением, которое ранее высказывали вы насчет того, что нам необходимо учиться все-таки прежде всего за рубежом, чтобы, во-первых, увеличить свой кругозор. Я тоже в том числе хочу сейчас поучиться в Германии направлении уголовного criminal law, направлении criminal law. И вот мой вопрос таков вам. Будучи, например, скажем, если бы вы были студентом уголовного направления, какой бы университет вы бы выбрали, чтобы обучаться за рубежом? Ну или магистратуру хотя бы, чтобы получить мастер-дегри? Да, очень-очень хороший вопрос. Вы имеете в виду учиться учить уголовное право на международном уровне? Именно международном? Да, да. Нет, не на международном уровне, а чтобы учить уголовную систему какой-либо страны и, как бы сказать, не изобретать что-то новое, например, не изобретать велосипед, не привлекать, например, те... тот зарубежный опыт, который существует в других государствах у нас в стране. Понятно. Aziz do'stlar, hamkasblar, savol shunday bo'ldiki, men chet elda o'qimoqchiman, Germaniyada o'qimoqchiman, aynan jinoiy huquq sohasida o'qimoqchiman. Qaysi universitetlarni, magistraturalarni tavsiya qilar edingiz? Shu savol bo'ldi. Sunnatulloh, men o'zbekcha javob bersam, menimcha muammo bo'lmasa kerak, to'g'rimi? Yo'q, albatta. Ha, okay. Endi siz men LLM sohalarini aytaman chunki определённый universitetni bilmasligim mumkin. LLM sohalarida comparative law degan yo'nalish bor. Ya'ni LLM in comparative law u keng soha va siz uni o'zingizga yetarli tomonini toraytirib olasiz. Lekin comparative law'ni ko'pincha ular huquqiy sistemalar taqqoslash bo'ladi. Masalan, anglosakson, gibrid sistemalar, musulmon davlat sistemalari yoki continental, ya'ni bizni Romano-German sistemalar taqqoslash bo'ladi. Siz o'zingizga toraytirib olishingiz kerak. Chunki LLM bu ba'zan 1 yil bo'ladi, ko'pincha 1 yil, ko'pincha ba'zan 2 yil. O'sha 1 yil 1 yil akademik yilni 10 oy deb hisoblaysiz. 10 oyda 6 oyi siz kurs olasiz. Endi 6 oyda kerakli kurslarni yig'ib olishingiz kerak. O'zingizni tor doirangizdagi qiziqqan kurslarni. Endi 4 oy, qolgan 4 oy tezis yozishga yo'naltiriladi. Ba'zan thesis based LLM'lar bor, course based LLM'lar bor. Ba'zilar aytadiki, "Okay, thesis yozmada research paper yoz, lekin ko'proq kurslarni oldin" deydi. Siz o'zingizni kerakli yo'nalishda to'g'rilab olasiz u narsada. Comparative law'ga qarang, LLM in comparative law. Huquq bizga yaqin bo'lgan sistemalar menimcha bir, albatta Rossiyada magistr pravo o'qish bo'lishi mumkin, chunki agar O'zbekistonga eng yaqin kelaman desiz, Rossiya bo'ladi-da. Keyin albatta Germaniya. Germaniyada endi til bilishingizga bog'liq. Germaniya juda qanday desam, Romano-German deymiz-ku, Romano-German sistemasini mukammal darajaga chiqargan bir sistemada. O'shaning uchun siz borganingizda LLM darajasida qanchalik siz mahalliy sistemani, mahalliy praktikani o'rganasiz, buni bilmayman, chunki LLM ko'proq qanday desam, qiyosiy va research based bo'ladi. Aynan Germaniyani sistemasini o'rganaman desiz, menimcha nemis tilini zo'r bilsangiz, mahalliy o'sha siz borgan universitetni yuridik fakultetida o'qiyotgan talabalar oladigan kurslarni olishingiz kerak. Masalan, criminal law degan kursi bor ular, to'g'rimi? Bakalavr darajasida ular criminal law o'qishadi. O'shalar bilan borib darslar olishingiz kerak bo'ladi. Lekin LLMda salgina cheklovlar bo'ladi. Qanchalik siz mahalliy darslarda ololishingiz mumkin, qanchalik boshqa kurslarda olishingiz kerak, uni qarab chiqsangiz bo'ladi. Davlat sifatida LLMda o'qishni Germaniyani tavsiya qilaman. Rossiya ham juda yaxshi. Keyin Fransiya, agar tilni yaxshi bilsangiz, Fransiyani huquqiy sistemasi ham juda rivojlangan va ta'lim, huquqiy ta'lim juda rivojlangan. Keyin salgina gibrid, salgina o'ziga xos sistemani o'rganmoqchi bo'lsangiz, Norvegiyaga ham qarasangiz bo'ladi. Norvegiya, Shvetsiyada
tor doirada va Gollandiyaning ba'zi universitetlarida aynan LLM in criminal law, ya'ni LLM in international criminal law o'qitiladi. Uning ichida mahalliy kurslari ham bo'lishi mumkin. Ya'ni xalqaro jinoiy huquq, lekin albatta nima Gollandiyaning sistemasiga tayangan holda bo'ladi. Mana shu meni javobim. Afsuski bironta universitetni ro'yxatini berishim qiyin bo'ladi, chunki uncha bilmayman. Endi bitta Namangandan savol olamiz. Marhamat, Namangan Davlat Universiteti. Savollar bormi Namanganda? Yo'q. Okay. Timur Hasanovga so'zni beramiz bo'lmasa. Timurbek, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum. Rahmatga eshitilyapti? Eshitilyapti. Xo'p, mana savolim shundan iborat bo'ladiki, o'sha o'zim niyatim, xolis niyat desa ham bo'ladi, Love House tashkil qilish, ya'ni men Love House kelajagi va uning o'tmishi haqida tanishib chiqqanimda, bu Saudiya Arabistoni va USA'da keng tarqalganligini o'zimizda hozir yangicha kirib kelmagan, O'zbekistonga kirib kelmagan soha hisoblanadi. Ya'ni bitta tomda ostida xususiy advokatlik, konsultatsiya yoki notarius xizmatlari faqatgina yuridik xizmat ko'rsatish emas, balki yuridik kutubxonalar, ya'ni yuridik adabiyotlar tarmog'ini ham kengaytirish va ular tarjimasini yo'lga qo'yish. Bundan tashqari xalqaro darajada o'sha TOLS imtihoni bo'ladi, ya'ni yuridik sohada bilish darajasini aniqlash bo'yicha o'shanlarga ham tayyorgarlik Timurbek, internetingiz biroz kuchsiz shekilli. Kursi va bundan tashqari aynan huquq sohasi bo'yicha studentlarga xizmat ko'rsatish bu sohada, ya'ni aha, tushunarli. Timurbek, men sizni tushundim. Bu law house degan konsepsiya. Konsepsiya bizda ham bor, anglosakson sistemalarida. Ularning ismi nima bo'lib ataladi? Bular haligi o'zini huquqdan tashqari bo'lgan, lekin yondosh, huquqqa yondosh bo'lgan sohalar. Masalan, buxgalteriya, finans, hattoki yozish, ya'ni legal writing deyiladi. Shu sohalarni jamlagan va market research, business plan yaratish. Bizni praktikamizda bu endi oddiy qilib aytgan law firmlar hozir ancha law house tarzida konsepsiyasiga mos kelgan holda harakat qilishyapti. Masalan, menga kelgan klient menga o'sha xizmat haqqini beradi, lekin uning ichida bir xizmat haqqini bir qismi yuridik xizmatlarga, bir qismi biznes plan yozishga, bir qismi bank shotini ochishga, bir qismi hattoki o'g'li va qizini o'qishga kiritib qo'yishga, nimaga va hokazo. Ya'ni kombinirovanniy servis paketini taqdim qilamiz. O'shanda klientlar ancha mamnun qolishadi, chunki klient uchun law house-ga yoki shunaqa konsepsiyaga kelib murojaat qilish bitta eshikka murojaat qilib ko'p narsalarni hal qilish mumkin. Lekin buni ham eslatib o'tay, o'zingizning mutaxassisligingiz bo'lmagan sohaga kirmaysiz. Faqat men masalan immigratsiyani qilaman, bizning komanda immigratsiya qiladi, lekin tashqaridan mutaxassis biz yollaymiz, biznes plan yozadi va tashqaridagi mutaxassis bizga bank shotini ochib beradi va shunga o'xshagan. Ya'ni servislarni, xizmatlarni bir paket holiga olib kelish, bir paket ichida hamma xizmatlar yetarlicha beriladi. Juda yaxshi konsepsiya. O'zbekiston qonunchiligida qanchalik bu tartibga solingan bilmadim. Advokatura sifatida siz advokatlar, advokat sifatida to'lovini olib boshqa soha mutaxassislar bilan o'sha to'lovini parcha-parchaga bo'lib baham ko'ra olasizmi? Chunki klient siz buni bir qarab chiqishingiz kerak bo'ladi advokaturadagi tartib qoidalarga. Okay? Endi rahmat. Sizga rahmat savol uchun. Keyin Akbarjondan chatdan savol keldilar. Savolim bor edi. Bir kunda necha soat ajratasiz o'z ustingizda ishlash, rivojlanish uchun? Ha, juda yaxshi savol. Rahmatjon aka,
Man shu joyga mana shu savolga bitta qo'shimcha yana bir savol bermoqchiman. Shu aynan shu boya treningimizni boshida siz kitob bilan tavsiya qildingiz, o'shanda time management bilan bog'liq bo'lgan masalani ko'tardingiz. Aynan shu savolga bog'liq bo'lganligi uchun shu masalani ham yoritib ketsangiz, chunki bizga bugungi kunda biz uchun ham muhim. Aniqsa talabalar uchun ham bu narsani oldindan rejalashtirish, time management masalasida ham. Juda yaxshi savol Dildoraxon va Akbarjon. Time management menimcha dunyodagi bitta boyligimiz faqat vaqtda, boshqa hech qanaqa boyligimiz yo'q. Sizda advokat bo'lganingizda umuman inson sifatida boshqalar sizni vaqtingizni o'g'irlashga harakat qiladi. Ya'ni yaxshi ma'noda o'g'irlashga. Masalan aytadiki, turmush o'rtog'ingiz nega menga e'tibor bermaysiz dedi. Farzandingiz aytadi, dadajon buni qilaylik dedi. Mana doskani hozir o'chirdim, qizim kelib yozib ketadi. Story time deb ketadi, masalan, nima o'qishga uxlashdan oldin men unga nima ertaga o'qib berishim kerak. Ya'ni bu narsani prioritetlarga bo'lish kerak. Menimcha menga hozirgacha ishlagan tizim shu. Men kunlarimni tematik temaga bo'laman. Temalari qanday? Masalan, payshanba kuni menda O'zbekiston temasi. Ya'ni butun ishlarim O'zbekiston va email juda bir haligi hayotimizni o'g'irlagan katta narsa email bo'lgani uchun kuniga men 70 ta 80 ta kamida email olaman va men emailimni o'chirib qo'yaman. Aytamanki, email menga jo'natgan inson avtomatik ravishda bir message oladi, xat oladiki, uzr, men emailimni hozircha o'chirib turibman, chalg'imaslik maqsadida deb message oladi va tushunadi. Bu madaniyat bor chet elda. Men O'zbekiston kunida, masalan, bugun payshanba kuni faqat O'zbekiston haqida gapiraman. O'zbekiston haqida o'ylayman. Masalan, vazirliklar bilan uchrashganda o'shalarda noutlarini olaman. Bu temaga hech kim aralasha olmaydi. Hattoki oilam ham aralasha olmaydi. Mana nima aytamanki, bu O'zbekiston kuni, O'zbekiston temasini gaplashamiz. Keyin boshqa kun bor, masalan, dushanba kuni men ko'proq uchrashuvlar kuni temalar kalendarimni ham shunga qarab ochib qo'yganman. Faqat dushanba kuni uchrashuvlar qabul qilaman. Iloji boricha men uncha muvaffaqiyatli emas. Iloji boricha erta sahar, ya'ni quyosh chiqishidan oldin turishni odat qilish kerak, lekin ko'pincha qo'limdan kelmaydi, lekin bu narsaga odat qilmoqchiman. Bizning madaniyatimizda ham bor, masalan, O'zbekiston musulmon bir davlat bo'lgani uchun ertalab namozga turish bor, o'zini nima qilish bor, tayyorlash bor. Kunda nima bo'lishiga tayyorlaysiz-da o'zingiz. Mana shunaqa, buni ba'zilar meditatsiya deydi, ba'zilar namoz o'qish deydi, ba'zilar umuman boshqa din vakillari boshqa narsa deydi. O'zingizga vaqt ajrating, albatta, chunki shunaqa kasbdamizki biz advokatlar, hamkasblar, bu kasbda yonib hali burnout deydi, yonib kuyib ketishingiz mumkinda, ya'ni butun hali stress, nima sochlaringiz oqarishi, nimalar, g'am g'ussalar hammasi sizga insonlar muammolari bilan keladi. Siz professional yondashuvga harakat qiling. Albatta insonmiz, biz robot emasmiz, ta'sirlanamiz, oilasi vafot qilgandir, ajrashayotgandir yoki o'g'li qamalib qolgandir. Bu narsani biz tahlil qilamiz, o'zimizdan o'tkazamiz va bir fikr aytamiz. O'shanda o'zingizdan o'tkazayotganingizda buni shaxsiy qabul qilmang, ya'ni professional qabul qiling, sovuqqon bo'ling. Biz o'zbek xalqimiz sovuqqon bo'lishi biroz muammolik, lekin sovuqqon bo'lishga harakat qilish kerak. Bu bir time management, o'sha clockwork degan kitobda nima aytib o'tdim, clockworkda hattoki masalan, bir ofisda ishlayapsiz, 1664 minutingiz bor kuniga, sekundingiz bor, uzr, sekund qanaqadir sekundni hisoblagan, bir kunda shuncha sekundim bor. Undan taxminan 6-7 soatini uxlaymiz biz, 2-3 soatini balki ovqat yeyish va hokazo ishlarga bag'ishlaymiz. Qolyapti bizda yana bir mana 5-6 soatda samarali bir ish 5-6 soat bo'ladi xolos. O'shanga o'zingizni tayyorlab, kunlaringizni balki temalarga bo'lib buni qilishingiz kerak, menimcha. Yoki kunni ikkiga bo'lishingiz kerak. Kunni boshida bu tema, kunni oxirida bu tema. Va shuni men tavsiya qilgan bo'lardim. Masalan, men ham ba'zan o'zimni shunaqa ushlab qolamanda, o'tiraman stolga, bugun nima qilishim kerak deymanda. Buni men agar bir kun oldin yoki bir hafta oldin yozmagan bo'lsam, umuman o'sha kun zoya ketgan bo'ladi. Nima qilishingizni uzun-uzun qilib yozib qo'ying. Kuniga 3 ta katta narsada ishlang xolos. 3 ta katta narsa. Masalan, leksiyaga tayyorgarlik ko'rish, masalan, xatlarga javob berish va hokazo. Xudoga shukr, endi jinoyat huquqida biroz boshqacha. Xudoga shukr, bizning sohamiz hali xirurglarning sohasi emas-da.
haligi operatsion stolda hech kim vafot qilmayapti, borib tezda operatsiya qilsak. İnsanlar ko'pincha 24 soat kutib tura oladi. Siz o'shani o'zingizni foydangizga ishlating, 24 soat ichida odamga qaytadan javob bersangiz normal. Bu bizi yuridik praktikada va ozmi ko'pmi o'zingizni klientlaringizni, o'zingizni mijozlaringizni yoki sizga bog'liq bo'lgan insonlarni tarbiyalaysiz. Aytasizki, masalan, Dildoraxon yoki Rahmatjon 24 soatda javob beradi. Darro javob bermaydi yoki WhatsAppdan javob bermaydi-da. Mana shu narsalar gigiyenani saqlasangiz, kommunikatsiya gigiyenasini, menimcha ancha yengillashasiz. Ancha yengillashasiz. Mana shu tomonga ahamiyat berishni tavsiya qilardim. Katta rahmat, zo'r savol bo'ldi. Keyin Ma'murjon Yusupovdan savol kelibdi. Avia huquq, aviatsiya huquqi haqida ham ma'lumot bering, xususiy va ijtimoiyini taqqoslab. Bu juda katta mavzu. Okay. Aviatsiya huquqi bir tijoriy huquqning bir bo'limi. Endi ko'pincha aytishadiki, yo'q, aviatsiya huquqi alohida bir huquq nimasi deyshadi. International aviation law bor, ya'ni xalqaro aviatsiya huquqi bu davlatlar orasida havo transportini regulirovat qiladigan konvensiyalarni tushunishingiz mumkin. Ikkinchi tomonda aviatsiyada sug'urta huquqi o'rtaga kiradi. Masalan, samolyotlarni sug'urta qilish, finansirovat qilish, bank huquqi o'rtaga kiradi. Samolyot sotib olishda samolyot shunchalik qimmat narsaki, bitta bank sizga pul bermaydi. 4-5 ta bank birlashib sizga bir fond ajratishadi. Uni siz huquqiy tartibga solishingiz kerak va bu tijoriy soglashenialar, ya'ni oddiy qilib aytganda tijoriy soglashenialar. Ijtimoiy, ya'ni ijtimoiy tomoni Birlashgan Millatlar tashkilotiga bog'liq bo'lgan ICAO degan tashkilot bor, International Civil Aviation Organization. Bu davlatlararo havo transporti va havo hududini boshqaruvi haqida ko'proq endi u mijnarodno publichne pravo. Salgina men uchun biroz zerikarli soha. Meninga ko'proq aviatsiyada aynan samolyotlarni moliyalashtirish, aviakompaniyani kuchli yoki kuchli emasligini tahlil qilish, mabodo endi xudo asrasin aviahalokat bo'lganda qanaqa yuridik oqibatlarga olib keladi. Bu yerda jabrlanuvchilar bor. Endi afsuski samolyot halokatga uchraganda ko'pincha 99% hamma vafot qiladi. Ularda sug'urtalari bor. Har bir o'rindiq uchun samolyotda o'tiradigan joyga sug'urta to'lanadi. Taxminan kichkina samolyotlarda har bir sug'urta miqdori $5 million. Har bir samolyot, masalan, 200 kishilik samolyotda o'ylasangiz, o'sha ancha katta sug'urta fondi bor. Buni aviakompaniyalar to'lab turadi va halokat bo'lgan paytda o'sha fonddan foydalanib izlanishlar, o'sha aviahalokatga sababchi bo'lganlar butun ishlarda o'sha fonddan olishadi va jabrlanuvchilar oilasiga pul to'lanadi. Xalqaro konvensiya tomonidan buni rag'bat nima qilishgan, cheklashgan, to'lanadigan miqdor cheklangan, chunki agar cheklovsiz bo'lsa milliard dollarlab jabrlanuvchilarga jabrlanuvchilar talab qila olganda edi aviatsiya rivojlanmagan bo'lardi. Shuning uchun aytishadiki, xalqaro ijtimoiy public international law, international aviation law'da aviakompaniyalarning mas'uliyatini cheklamasak hech kim samolyotda uchmaydi, ya'ni samolyot uchish biznesini qilmaydi deydida. Shuning uchun har bir o'rindiq uchun maksimum, adashmasam hozir miqdori o'zgartirildi, Shvetsariya franklarida hisoblanadi. Bu qiziq sohalar. Masalan, endi o'zingiz hamma YouTube'da ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, aviahalokatning sabablari qaysidir detal yaxshi ishlamay qolgan yoki pilotni xatosi bo'lgan yoki bir jinoiy ish bo'lgan samolyot bortida. Bu narsalar bir sohasi. Ya'ni aytib o'tdik, moliyaviy sohasi, sug'urta sohasi bor va jabrlanuvchilar, ya'ni zarar ko'rganlarni kompensatsiya qilish sohasi bor. U personal injury deydi, ya'ni oila a'zolari, jabrlanuvchilarning oila a'zolari ma'lum bir haq-huquqlarga ega. Mana shu sohalar qiziq bo'lsa, nima qarab chiqishingiz mumkin? Men uchun juda qiziq. Chunki ham o'zim lochiklar oilasidan, uchuvchilar oilasidan bo'lganim uchun bu narsani ancha yaxshi tushunaman, aviatsiya sohasini. Shu men bir qiziqib ko'rishingiz mumkin. Kanada ham bu sohada yetakchi o'rinda turadi. Dunyoda ikkita universitet bor. Leiden University Gollandiyada LLM in Air and Space Law magistraturasi programmasi bor va ikkinchi obro'li universitet bu McGill universiteti Montreal Kanadada va aytganimdek o'sha ICAO tashkiloti Montrealda shtab kvartirasi joylashgan Air and Space Law bo'yicha magistratura yo'nalishi bor.
qarab ko'rishingiz mumkin. Okay, ya Timur Hasanovdan savol qo'l ko'taribdi. Timurbek, marhamat. Yana bir ikkita savollar olamiz, keyin menimcha tugatishimiz kerak. Sizlar ham ancha charchab qoldingiz, zerikib qoldingiz. Marhamat, Timurbek. Ha, ustoz boya bergan savolim edi. Ha, okay. Qo'lini tushirish oldidan chiqib ketibdi. Ha, hech qisi yo'q. Namanganda savollar bormi? Rahmatjon aka, bitta savol bor ekan, meni o'zimga yozishgan ekan. Какие условия переезда в Канаду и какие нужны документы? Ya'ni Kanadaga ko'chib o'tish shartlari, talablari qanaqa? Endi bu savol sizga berilishi tabiiy, har safargidek. To'g'ri. Biz odatga ko'ra. To'g'ri, bu yaxshi savol. Meningcha bizi nima deb vatandoshlarimiz dunyoni qanchalik tanisa va dunyoga ko'p qanchalik yaxshi ma'noda tarqalsa shunchalik yaxshi biz uchun. Qanaqa shartlari bor? Kanadani asosiy umumiy qilib aytadigan bo'lsak, yosh, ilmi kuchli, tajribasi kuchli, ingliz tili yoki fransuz tilini biladigan insonlar bemalol express entry programmasi orqali immigratsiya qilishi mumkin. Taxminan 1 yil ketadi immigratsiya uchun. Immigrant vizasini olganingizdan keyin sizga 1 yillik viza beriladi. 1 yil ichida Kanadaga kirishingiz kerak. Bu oilaviy. Yoki agar uylanmagan bo'lsangiz o'zingiz tanixon. Endi shaxsiy immigratsiya haqida menimcha so'ralgan bu yerda. Shaxsiy immigratsiyaga menimcha eng muhimi bu o'zini tayyorlash. Yoshi 35dan oshmasdan oldin IELTS'ni tayyorlash. Tajriba orttirish, kamida 3 yil tajriba bo'lsa yaxshi bo'ladi va magistratura iloji boricha qayerda bo'lsa, O'zbekistonda bo'lsa, boshqa joyda bo'lsa magistratura olish tavsiya qilinadi. O'shanda sizni yo'lingiz tekis bo'lib oilaviy uylansangiz, turmush o'rtog'ingiz ham va farzandlar bo'lsa farzandlarni ham Kanadaga doimiy yashovchi statusida olib kelishingiz mumkin. Doimiy yashovchi statusi fuqarodan bir pog'ona pastda turadi. Doimiy yashovchi statusi bemalol Kanadada ishlash, o'qish, kerak bo'lsa malaka orttirish, butun oilaviy yashash imkoniyatini beradi. O'shaning uchun express entry'ga qarab chiqishlaringizni maslahat beraman. O'zi Kanadada 80dan ortiq immigratsion programmasi bor. Ba'zilari yoshlarga to'g'ri keladi, ba'zilari tadbirkorlarga to'g'ri keladi. Mol tili kuchsiz bo'lsa, lekin sarmoyasi kuchli bo'lsa, ularga to'g'ri keladigan yo'llar bor. Ya'ni hozir bu savol biroz endi kritika qilish emas. Masalan, doktorga borib, manaqa savol bersangiz qanday bo'ladi? Mani dardimga shifo bering, qanaqa dori yozib berasiz desangiz, doktor ham bilmaydi. Million xil kasallik bor. Qaysi kasaldasiz? Qanaqa allergiyangiz bor yoki nimangiz bor? Xuddi shunaqa savol bo'ldi. Ko'plab yo'llari bor, lekin eng tegishlisi menimcha bu express entry yo'li va nomi bilan ma'lumki, juda tez kirish yo'lidir. Bu bitta katta yo'l. Agar express entry'ga to'g'ri kelmasangiz, Kanadada o'qisangiz va o'qishdan keyin ishlash huquqini beradi. Masalan, Kanadada 1 yil o'qigan insonga 1 yil ishlash huquqi beriladi bemalol davlat tomonidan. 2 yil o'qigan insonga 3 yil ishlash huquqi beriladi. O'sha paytda 1 yil Kanadada ish tajribasi orttirgan odam undan ham oson yo'l bilan immigratsiya qilishi mumkin. Talaba bo'lgan insonlar oilasi bilan kelishsa bo'ladi. Albatta, moliyaviy kuchini ko'rsatish kerak. Masalan, turmush o'rtog'ingiz talaba bo'lsa, siz ishchi vizasini olib kelishingiz mumkin Kanadaga. Farzandingiz bo'lsa, farzandingiz ham o'qish, masalan, sadikka boradimi, bog'chaga boradimi yoki maktabga boradimi, davlat maktablariga bepul sizni o'qishingiz mobaynida bepul Kanada davlat maktablarida o'qishi mumkin. Mana shunaqa umumiy javob bo'lardi, Dildoraxon. Alo. Boshqa savollar bo'lmasa, men chin qalbimdan sizlarga rahmat aytaman. Kattadan katta minnatdorchilik bildiraman. Dildoraxon, sizga va tashkil qilgan barcha mutasaddi insonlarga rahmat aytaman. Bu menimcha bu videoni zapisi nimada bo'lsa kerak, to'g'rimi? Qo'yasiz o'zingiz kanallaringizga. Yana murojaat qilishlaringiz mumkin. Iloji boricha har oy bir marta uchrashishga harakat qilamiz. Umid qilamanki, 5-sessiyamiz har oy bittadan bo'lsa 5 oy ichida 5-sessiyamiz O'zbekistonda bo'ladi.
yuzma-yuz ko'rishamiz degan umiddaman. Mana shu niyatimiz shu, agar foydali bo'lgan bo'lsa men xursandman, maqsadimga erishdim. Katta rahmat barchalaringizga, o'qishlaringizda, shaxsiy hayotingizda, ayniqsa sog'liq masalasida har doim muvaffaqiyat tilayman. Sog'-salomat yuringlar. Ota-onalaringizni orzu qilgan farzandlar bo'lib, ularning xizmatini qiladigan bir inson bo'lishga tilakdoshman. Katta rahmat. Rahmatjon aka, sizga ham kattakon rahmat. Bilaman, juda ham timetable is so full. Biza avvalambor shunaqa g'oya bilan o'zingiz chiqib, shunchalik bizani chaqirig'imizga labbay deb javob berganingiz uchun, shunchalik vaqtingizni mana qariyb 2 soat davomida suhbatlashyapmiz. Birma-bir har bir talabamizni savoliga batafsil ma'lumot berganingiz uchun, tayyorlagan foydali ma'lumotlaringiz uchun kattadan katta rahmat. Hamkorligimiz davom etadi. Biz xudo xolasa albatta 5-chi sessiyamizda Toshkentda ko'rishamiz. Sizga ham mustahkam sog'liq, ishlaringizga rivoj tilaymiz. Siz nafaqat xalqaro miqyosda, balkim O'zbekiston miqyosida yuridik ta'limi, yuridik fanni va yuridik xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirishga o'zingizni munosib qilsangizni qo'shmoqdasiz. Mana bugungi sessiya ham shuni bir aks sadosi desak bo'ladi, namunasi desak bo'ladi. Chunki juda ham ko'pchilik talabalarimiz savol bilan murojaat qilishdi. Ayrimlari ishtirok eta olmaganlari qachon video joylanadi? İşte videoni albatta universitetimizning rasmiy kanaliga joylaymiz, o'zimni Facebookdagi sahifamga va sizga yuboraman. Siz ham bemalol Facebookdagi sahifangizga joylashingiz mumkin. Yana bir bor o'zim nomimdan, universitet nomidan sizga kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz. Hamkorligimiz bardavom bo'lsin. Sizga ham mustahkam sog'liq tilaymiz, ishlaringizga rivoj. Hurmatli talabalarimizga ham shunchalik faol ishtirok etganlar uchun ham minnatdorchilik bildiramiz. Ayniqsa Namangan davlat universiteti yuridik fakultetining talabalariga alangali salom va sizlarga kattakon rahmat. Demak, bizni hamkorligimiz bejiz emas. Bizni hamkorligimiz natijasida muayyan bir meva beryapti. Mana bu chaqiriqlardan ham ko'rishimiz mumkin. Rahmatjon aka, yana bir bor rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. Hamkorlik uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar.